boshlaymiz. Oltin so'roqlar do'stlar, boshlanadimi? Kim nima qayer? Ko'pchilik kim nimaga e'tibor qiladi-da, qayer degan so'roq qo'ysalar e'tiborsiz bo'lishadi. Qayer degan so'roq bor. Shundaylar do'stlar. Mana shu so'roqlarga javob beradi do'stlar. Qarang. Tengisi tuzilishiga bilamiz kim bu nimani bildiradi? Shaxsning nima? Predmetni, narsa va predmetlarni qayer o'rin joyini bildiradi. Xo'p, tuzilishiga ko'ra turlari bor otlarni. Xo'p, bu fe'l bilan bir xil. Sodda qo'shma, juft va takroriy. Juda ham oson. Tak, birinchisi sodda otlar. Bilamiz, sodda otlar xuddi fe'llar singari sodda tuk va sodda yasama bo'ladi. Sodda yasama otlar tarkibida so'zi-so'vchi bo'ladi. Misol uchun o'yinchoq. O'yin nima, o'yinchoq ham nima, lekin bilamiz, o'yin bilan o'yinchoq boshqa-boshqa narsalar. Xo'p, gulzor. Xo'p, kitobxon. Va hokazo. Tushundingizmi? Va otlarni sodda yasama turini fe'llardan farqi shundaki, otdan ot yasalishi mumkin. Misol uchun fe'ldan fe'l yasalmaydi-ku. Bunda otdan ot, mana o'yin ot, o'yinchoq ham ot, gul ot, gulzor ot, kitob ot, kitobxon ham ot. Bu degani lekin faqat otdan hosil bo'ladi degani emas, faqat shunga tushib qol. Boshqachasini ham yozaylik. Sevinch misol uchun. Sevin nima qil? Sevinch. Bunda fe'ldan ot yasalgan. Mazmunni tushunyapsizlar-a? Ya'ni otdan ot yasalishi mumkin. Fe'ldan fe'l mumkin emas. Sodda tub fe'llar tarkibida esa tarkibi so'zi-so'vchi bo'lmaydi. Misol uchun gulda misol uchun bo'lishi mumkin. Osmon bolalar bo'lishi mumkin. Va hokazo bo'ladi. Tushundingizmi do'stlar? Va mana shu joyda bitta narsani aytib o'tib ketay do'stlar. Otga so'roq berayotgan paytingizda kelishiklarni tushirib qo'yib savol berish tavsiya qilinadi. Tushundingizmi? Aynan agar u o'rin oti bo'lsa ayniqsa. O'rin oti bo'lsa, kelishiklarni tushirib qo'yib savol berish tavsiya qilinadi. Nimaga? Chunki qayer bu otni so'rog'i qayerga, qayerda, qayerdan. Mana bu uchta so'roq bo'lsa, bu ravishli so'roq bo'lib qoladi. Ya'ni shahardan degan paytda shahar bilan danni ajratish mumkinmi? Mumkin bo'lsa kelishiklarni ajratib keyin so'roq berasizlar. Ya'ni shahardan degan so'roq qayerdan degan so'roq emas, danda olib tashab qayer degan so'roq berish tavsiya qilinadi. Qishloqqa bo'lsa qani ajratish mumkin? Qishloq, qayer va hokazo bo'lishi mumkin. Tushunmadinglarmi do'stlar? Bu so'roq berayotgan. Ya'ni bo'ladi-ku, ushbu gapda nechta ot so'z turkumi qatnashgan yoki ushbu gapda so'z bo'lar, gap bo'lar. Gap bo'lay demoqchimisan? So'z turkum demoqchimisan? So'z turkumlari bo'yicha, so'z turkumlari bo'yicha so'ralgan bo'lsa shunaqa dedim. Shundaylarmi do'stlar? Bu sodda otlar haqida ma'lumotlar. Savol bormi kimdadir? Shunda, shu qayerga dadan qo'shilganda, otni so'raydiganda, gardadan o'tashib otga olamizmi? Ha, tavsiya. Agar ajratilsa. Ajratilmasligi ham mumkin. Misol uchun orqada do'stlarim kelardi bo'lsa, orqa bilan dan ajratib bo'lmaydi. Qanday bilamiz ajratish mumkin mumkin emasligini bo'ladigan bo'lsa, tomonlar bor-ku, odatda tomonlarda ajratilmaydi. Orqada, oldinda, yonda, tepada, pastda degan so'zlar ajratilmaydi dan qo'shimchalari. Ammo mana shahar degan so'z, qishloq degan so'z, maktab degan so'z, uy degan so'zlar o'zi aniq ajratilishi ko'rinadi-ku. Tomonlarda ajratilmaydi, yana u ravishli mavzusida. Hozir sizlar bunday qilinglar, xullas kelishiklarni hammasini ajratib kelaveringlar. Ravish mavzusi o'tirguncha haliga bitta tizimli tushunib olasizlarda, keyin men sizga bu so'zda bo'lmaydi, shu so'zni eslab qolib aytib qo'yaman. Bularni shunday qilsak, keyin ravish mavzusi o'tilgandan keyin o'zi o'shita bitta katta narsa bor, shularni o'rgatib beraman. Mana bu so'zlarni ajratilmaydi, mana qanaqa bo'ladi deb beraman. Bo'ldi, shu bilan masala yopiladi. Tushundinglar? Yaxshi. Keyingisi qo'shmani oxirog'ida o'tamiz. Ikkinchisiga juft otlarga haqida gaplashamiz. Juft otlar ikki xil qismdan iborat bo'ladi. O'rtasiga chiziqcha qo'yiladi, so'rog'i bitta. Va mana misol uchun olishingiz mumkin. Aka-uka. Hop, opa-singil.
Demek ma'no jihatdan bir-biriga yaqin. Qarang, aka-uka, qarindosh, opa-singil, qarindosh yoki qozon-tovoq. Qozon-tovoq bo'lishi mumkin, bola-chaqa bo'lishi mumkin. Tushunadiga do'stlar, bir-biriga ma'no jihatdan yaqin yoki bir-biriga ma'no jihatdan uzoq bo'lishi ham mumkin. Olishingiz mumkin. Nima bo'lsa? Ha, o'shani yozibman. Oldi berdi, chunki fe'lda o'tirdik buni eslasizlar. Oldi berdi, bordi keldi ham shuning ichida o'rganiladi. To'g'ri? Mana qarama-qarshi yer osmonni yozdim. Yer osmonni chi bo'lsin. Demak, juft otlarda ikki xil holatda bor ekan. Ular ma'no jihatidan yaqin bo'lishi mumkin ekan. Masalan, aka-uka, opa-singil, qozon-tovoqlar ikkitasi qarindoshlik, qozon tovoq esa oshxona jonlari chiqadi. Ya'ni ma'nodosh demayman. Ma'no jihatdan ya'ni uyadosh deb aytaman. Uyadosh degani bilasizlar, bitta guruhga kiruvchi. Yer osmonda bir-biriga qarama-qarshi ham bo'lishi mumkin. Faqat juftotlarda qarama-qarshi ekan deb turib, sifatlarga o'tib ketishda sal ehtiyot bo'lasizlar. Masalan, baland past, katta kichik, shunga o'xshagan so'zlar davolmaydi, qarama-qarshi ekan deb. Ot ma'nosida ham ularning ma'nosi bir-biriga qarshi bo'lishi mumkin. Ma'no jihatdan, lekin bu degani ularda sifat ishtirok ettirish mumkin degani emas. Shundaylar-a? Oldi berdi, bordi keldi kabi so'zlar esa hozirgi paytda fe'lda ham o'tadi, nimaga o'tib qolgan? Juftotga o'tib qolgan. Menimcha bir sizlarga ko'rib ketaraman, men bilan agar muammoli narsalar bo'lsa qoldirib ketaramiz. Xo'p, bo'ldi yo'q ekan, chunki takrorlik. Takrorlik otlar haqida gaplashamiz. Xo'p, takrorlik otlar. Takroriy otga, xo'p, birinchi takroriy otni o'zini o'tib olaylik. Qarang do'stlar, takroriy otda bitta muhim tomoni bor, hech qachon aynan takrorlanmaydi. Misol uchun, fe'llarda takror aynan otlar takrorlanib, aralig'i hosil bo'lmaydi demoqchimanda. Ot hosil bo'lmaydi. Misol uchun, takroriy fe'llar desa, sizlar kuta-kuta, ayta-ayta, kula-kula, shunga o'xshagan so'zlar bor edi, aynan takrorlanish. Otlarda hech qachon, yana qaytaraman, ikkita ot aynan takrorlab, takroriy otni hosil qila olmaydi. Misol uchun non non degan so'z yo'q. Non pon deymiz. Uy uy emas. Uy puy deymiz. P bilan bog'liq bo'ldi. Bozor mozorda ham bo'ladi, chunki bozor mozorda mozor mozor so'zidagi bu mozor ma'nosi emas, qabriston ma'nosidagi so'z emas bu. Shunchaki bozorni buzilgan varianti. Takroriy so'z. Nima ekan? Uy-joy juft so'z. Uy-joy juft so'z. Uy bilan joy. Dede-dede-chi. Ana endi dede-dede nosiz bo'ladi. Dede-dede-dede fe'lni olib kiradi deb o'tib ketdik buni. Buni oldik mana. Yana ko'ryapsizlar, aynan ot qarang. Fe'l takrorlanib otni hosil qilishi mumkin, lekin ikkita ot takrorlanib takroriy otni hosil qila olmaydi. Shundayga aynan takroriy otlar bitta so'zni takrorlash orqali hosil qilinishi mumkin. Faqat u ot bo'lmaydi. Fe'llar bo'lishi mumkin. Yana bo'lishi mumkin, faqat p bo'ldi, m bilan bog'liq bo'ldi. Choy poy. Endi asosan menimcha p bilan bog'liq shekilida. Choy poy, bozor mozor, kitob kitob deb qo'yadi. Shunga o'xshagan narsa. Rasm pasim. Rasm pasim. Rasm bu yer takroriy olasizlar. Rasm pastidan takroriy olasizlar. Xatolikka kirmaydi-ku, uy deb. Yo, nega xatolikka olinadi? O'zi shu. Ikkita ot, masalan, non bilan ot. Yo, non bilan bo'lmaydi, bitta so'z ikki marta yozilmaydi. Fe'l aytdim-ku, misol ayta-ayta, qila-qila, ko'ra-ko'ra dedik-ku. Bu yerda aynan masalan, non non olib kel, uy-uy bor, bozor-bozor deb bo'lmaydi-da. Aynan ot takrorlanadi. Lekin ot takrorlanishi mumkin. Misol uchun olishingiz mumkin. Is is hop keyin qator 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 yoki chelak chelak mana shunaqa so'zlar bor-a? Misol uchun is eslayman, qator qator ko'chalar yoki chelak chelak bodom, bog'ozlar. Bunaqa bo'ladigan bo'lsanglar do'stlar, otlar to'g'ri aynan takrorlanyapti, lekin otlarning aynan takrorlanishi otni hosil qilmaydi, ravish o'tib qoladi. Demak, otning takrorlanishini ko'rdikmi, bo'ldi u ot emasdi, endi u ravish bo'larkan.
ot mana bunaqa holatda takrorlanadigan bo'lsa, bu takroriy otlarga olinadi. Buni hammaning qarashi bor. Misol uchun ba'zi qara, men to'g'riroq to'g'risini aytaman, kuchli yaxshi o'qituvchilar bor. Bizda endi fikr almashib turish uchun guruhlarimiz bor, boshqalarga qo'shilib olganman-da. Endi har xil fikrlarni bilib turib, boshqa respublikadagi boshqa joydagi repetitorlar nima o'ylashar ekan, ular abituriyentlar qanday holatda ekanini bilib turaman, harakat qilaman shunga. Ularda ba'zilar aytadi, mana non-pon, uy-puy, mana Davron Akbar kitobini sotib oldinglar-ku. Davron Akbar juda faol guruhda, u non-pon, uy-puylarni, bozor-mozor so'zlarini juft otga oladi. Olaversin, lekin bu narsa manba jihatidan hozirgi paytda takrorga otga olinmaydi. O'shaning uchun bu bo'yicha uni fikri, men qarshiligim yo'q, mayli o'rgatursin o'quvchilariga. Sizga 100% garantiya aniqlik bilan aytamanki, bu takroriy otlar. Tushundingizmi, do'stlar? O'shaning uchun nima uchun men bunaqa deyman? Chunki yozib qo'yilganda, manbalarda, kitoblarda, boshqa joylarda yozilgan. Men ko'proq o'qituvchi, men kuchli bo'lsin ham o'qituvchini fikriga emas, ko'proq o'qiganlarimni tahlil qilish orqali. Agar hech qayerda yozilmagan bo'lsa, o'qituvchining darajasidan kelib chiqib, o'zimni fikrim bilan qanday qilib o'rtadagi bitta narsa aytishim mumkin sizga. Tushundingizmi? Sizga ham shunaqa, ko'proq aytilgan narsaga emas, boya mana o'qituvchim aytdi, bir narsa demangda, ishonchli manbaga tayanganingiz ma'qulroq menimcha. Xo'p, 4-chisi. Tushundingizmi buni? 4-chisi qo'shma. Qo'shmani ko'rib chiqamiz, ba'zi tushunadi, tushuntirish kerak bo'lgan jihatlar bor. Xo'p, 1-chisi Qorboron, Ko'k Sulton, O'rinbosar. Ikkita yozaylik unda. Qorboron, Ko'k Sulton. Xo'p, 2-chisi Beshariq bilan Qashqadaryo. Xo'p, Qashqadaryo, 3-chisi Markaziy Osiyo bilan Quyichirchiq. Osiyo bilan Quyichirchiq. Xo'p, qarang do'stlar. Qo'shma otlar 3-ta variantda yozib berdim. Misol uchun qo'shma fe'llarda muhim tomoni nimadan iboratdi-da? Ular har doim ajratib yoziladi. Ya'ni qo'shma fe'llar qo'shib yozilmaydi hech qachon. Lekin qo'shma otlar qo'shib yozilishi ham, ajratib yozilishi ham mumkin. Biz bilamiz, qo'shma otlar qo'shib yozilsa ham, ajratib yozilsa ham qo'shma nima uchun deylar? Chunki so'rog'i bitta bo'ladi, to'g'rimi? So'rog'i bitta bo'ladi. Xo'p, endi qaranglar do'stlar, qaysi paytda qo'shib, qaysi paytda ajratilishdan oldin bir narsani tushuntirib beraman. Otlarda turdosh va atoqli otlar degan narsa bor. Turdosh otlar bitta nomdagi barcha narsa, ya'ni bir xil turdagi barcha narsa, bir xil nomdagi, bir xil turdagi. Misol uchun mana bu o'tirgan narsamiz nomi parta va hammani oldida nima turibdi? Parta. O'zi aslida ular bir nechta, lekin bari partada. Yanada soddalashtiramiz. Turdosh otlar har doim kichkintoy harfda yoziluvchi, kim nima qayerga so'roqga javob bo'luvchi barcha so'z. Misol uchun shamol turdosh ot, chunki kichkintoy harfda yoziladi. Xona turdosh ot, katta turdosh ot, to'g'rimi? Yo'q. Chunki ot emas. Shundaylar-a. Ertaga hamma kichkintoy harfda yoziladigan so'zlar turdosh ot deb olmang-da. Kim nima qayer so'roqga javob bo'luvchi so'zlar va kichkina harfda yoziluvchi so'zlar. Tushundinglar-a? Mana shu narsa turdosh ot deyiladi. Birinchi atoqli otdimi? Biz odammiz hammamiz. Odam ma'nosida kichkina harfda yoziladimi, kichik kattami odam? Kichkina deb yoziladi. Hammamiz odam sifatida turdosh otmiz. Har bitta turdosh otni o'ziga maxsus ism berilishi atoqli ot deyiladi. Misol uchun men odamman, turdosh otman odam sifatida. Dilmurod sifatida atoqli otman. Siz ham xuddi shunaqa. Odam yoki qiz, o'g'il farqi yo'q. Qiz, o'g'il bo'lsa, ikkalasi turdosh ot bo'ladi. Ismi bo'lsa atoqli otga olinadi. Atoqli otlar faqatgina insonlarga qo'yilmaydi, ular binolarga qo'yilishi mumkin. Misol uchun Globus o'quv markazi. Globus so'zi ham atoqli ot. Kuchuklarga qo'yilishi mumkin. Misol uchun Alfa, Bobik, Graf, hokazo bo'lishi mumkin. Menimcha tushunarli-ya. Tushungan masala yaxshi. Atoqli ot bilan turdosh otni tushunmadik. Demak, boshlaymiz. E'tibor qiling. Qo'shma otlarda turdosh ot bo'lgan ikkita asosdan iborat bo'lgan qo'shma otlar har doim qo'shib yoziladi. Qarang, ya'ni turdosh ot bo'lsa, bo'ldi, qo'shib yozilar ekan. Uni tarkibi ot bo'lishi shart emas. Misol uchun, xohlasa ikkalasi ham ravish bo'lsin, lekin umumiy holatda kim nima so'roq, qayer so'rog'iga javob bo'lsa bo'ldi. Ya'ni shunaqa xulosaga kelib qolmaydi. Mana qor bo'ron deganda, mayli qor bilan bo'ron ikkita ot plus ot umumiy holatda ham ot bo'lsa, endi tushundik, tushib qoldi. Lekin ko'k deganda so'roq beramiz. Ko'kka qandayda sifat plus ot. Farqi yo'q.
tarkibi turdosh otdan iborat bo'lsin demayman. Umumiy holatda turdosh otdan iborat bo'lsa, umumiy holatda turdosh ot bo'lsin. Tarkibi umuman ahamiyati yo'q nimaligi. Demak, qor bo'ron nima, ko'k sulton ham nima? Otni so'rog'i bormi? Bu bunoq otlar har doim qo'shib yoziladi. Mingboshi misol uchun turdosh ot kichkina harfda yoziladi. Otboqar kichkina harfda yoziladi. Suvilon, qiyma taxta, ko'zoynak va hokazo bo'ladi. Shundaylarda Sadarayxon hammasi kichkina harfda yoziladi. Keyingisi qarang, bunda aynan qoida bor. İkinci kısmı turdosh ot bo'lgan. İkinci kısmı turdosh ot bo'lgan. Ve umumiy holatda atoqli ot bo'lgan so'zlar ham qo'shib yoziladi. İkinci kısmı turdosh ot bo'lishi kerak. Misol uchun men 5 harf deydigan bo'lsangiz, bunda endi qismi muhim. Tepada qismi umumiy ahamiyati yo'q edi. Bunda ikkita qoida bor ekan. Birinchidan, ikinci kısmı turdosh ot bo'lsin, umumiy holatda atoqli ot bo'lsin. Birinchi qismi qanaqa so'z turkumi bo'lishi bizga umumiy ahamiyati yo'q. 5 mana son so'z turkumi bo'lib turibdi. Muhimi 5 harf qayer degan soruqa javob bo'ladimi? Shunisi muhim bizga. Yoki Qashqadaryo deganda ham daryo ikkinchi qismi turdosh ot va umumiy holatda nima ekan? Atoqli. Atoqli har doim katta harfda yoziladi. Qarang, xuddi shu qoidaga amal qilamiz. Markaziy Osiyo xuddi 5 harfga o'xshab turib, nima? Atoqli. Lekin ikkinchi qismi turdosh emasda, ikkinchi qismi ham buni atoqli. Bunaqa paytda ular ajratib yozilar ekan. Demak, turdosh otlarni ikkinchi qismi, demak, atoqli ot va umumiy holatda ham atoqli ot bo'lsa, demak buni qatorda qo'shma otlarga ajratib yozilar ekan. Va so'roqi bitta, Markaziy Osiyo ham bitta, Quyi Chirchiq ham bitta so'roqqa javob bo'ladi. Markaziy Osiyoga bordim bo'lsang, bo'lsangiz, ikkita so'z bo'ladi. Markaziy Osiyo birinchi so'z, bordim ikkinchi so'z bo'ladi. Tushundingmi? Kimda savol bor, do'st? Chiziqcha bilan yoziladigan qo'shma otlar? Bormi? Yo'q, ular juftku. Aniqku, juftku bitta. Chiziqcha bilan yozilish o'zi juft degani chiziqcha deganida, sodda qilib aytganda. U saytdagi shtab kvartira, unter ofitser, qanaqadir bir narsa prezident bor edi-ku. Vitse prezident chiziqcha bilan. Ular hammasi juft otib ketib ketadi. Tushunali? Savol bo'lsa so'rab oling yana. Kilovat soat bor edi. A? Turdosh ot kichkina harfda yoziluvchi hamma narsa. Turdosh ot kichkina harfda yozilsa bo'ldi. Risola turdosh otmi, atoqli otmi? Atoqli, chunki kichkina harfda yozilmaganda, eshikcha. Chunki kichkina harf bo'ldi, masalan shu. Atoqli katta harfda yozilgan so'z. Yana bo'lsa so'rab oling. Mana yangi yil degan so'z bor-ku. Yangi yil? Yangi yil. Yo, unga e'tiboramiz hali. U bo'yicha hali endi boshladik-ku. Mana shu men tushuntirgan masalan o'tgan darsda bunday narsada, o'tgan darsda so'ragan narsa so'raylar demoqchi emasman. Mana bu, mana men doskada mana nima turibdi? Tuzilishi bo'yicha turibdi. Mana shular bo'yicha bo'lsa so'rab oling. Ha, unga yetib kelamiz hali. Sal sabr qilsanglar. Bormi yana savol? Xo'sh. Yer, u qo'shimcha bo'ladi. Yer osmon desa, yer osmon. Juft bo'lib qolaveradi. Ha, yaxshi savol. Undan ham juft bo'lib qolaveradi. Misol uchun mana yer osmon shuni aytmayapman, yaxshi aytding. Yeru osmon ham deyish mumkin. Yoki opa-yu singillar mana bunaqa ham bo'lishi mumkin. Opa-yu singil. Mana shunda ham bari qo'shma juft haligi ot bo'yicha qolaveradi. Mumkin shuna. Qoida bo'yicha berilgan. Yaxshi savol bo'ldi. Mavzuga doir yana mana shu doskada yozilgan bo'yicha bo'lsa savol bering. Yo'qmi? Bitta qaytarib beraman. Tuzilish ot so'roqlarini bildik. Kim nima qilyapti? Tuzilishini tushunib oldik. Sodda qo'shma juft takror hammasini tugatdik tuzilishini. Soda tut tarkibida qo'shimcha kelishi mumkin, faqat u qo'shimcha so'z sovchi bo'lmaslik kerak. A yasamani tushundik, tarkibida so'z sovchi bo'lishi shart. Otdan ot yasalishi mumkin ekan, buni bildik. Juft otlarni ko'rdik, chiziqcha bilan hosil bo'lar ekan, bir-biriga ma'nosi yaqin yoki bir-biriga qarama-qarshi ma'noda bo'lishi mumkin. Va mana bu Gulasal aytganda yu qo'shimchasi, mana yu unli bilan tugaganlarga u undosh bilan tugaganlarga qo'shiladi. U bilan yu yuklamalari bilan hosil bo'lgan so'zlar ham juft otlar sifatida o'rganiladi. Takroriy tushunib oldik. Aynan otlar hech qachon takrorlanib kelmas ekan. Agar otlar aynan takrorlansa endi u ravish, lekin boshqa so'z turkumi, xususan fe'l aynan takrorlanib otni hosil qilishi mumkin ekan. Qo'shmalar tushunib oldik. Qorbo'ron ko'k sulton nima uchun qo'shib yoziladi? Umumiy turdosh ot. Tarkibi umuman ahamiyati yo'q. Umumiy ahamiyati. A Beshariq Qashqadaryoda umumiy holatda atoqli ot bo'lgan uchun Markaziy Osiyo Quyi Chirchiqda ham shunday. Atoqli ot. Ikkalasi ham atoqli ot, sezim bo'ladi, unaqa sezim.
Mana sizlar aytayotgan narsaga endi kelyapmiz do'stlar. Tak, atoqlotlar turlari bor do'stlar. Boya katta harfda yoziluvchi so'zlarni turlari bor-da. Xo'p, atoqlotlarda birinchisi shaxs nomi, do'stlar, shaxs oti boshqa narsa. Shaxs nomi birinchisi, ikkinchisi narsa nomi. Narsa nomi. Va uchinchisi joy nomi. Nomi degan so'zga e'tibor qiling do'stlar. Xo'p, tushundinglarmi? Atoqli otda demak shaxs nomi bor, narsa nomi bor va nima ekan? Joy nomi bor. O'shanda bir shaxs nomi haqida gaplashamiz siz bilan. Ya'ni katta harfda yoziluvchi so'zlar o'zbek tilida 3-3 holatda kelishi mumkin ekanda. Birinchisi shaxs nomi. Shaxs nomi deganda birinchi navbatda albatta insonlarning ismi nazarda keladi. Sobir. Xo'p, misol uchun Kozim. Va hokazo. Birinchi masala bu insonlarning ismi. Har qanday insonning ismi shaxs nomi katta harfda yoziladi. Hurmatli SMSchilar, Telegramchilar. Har qanday ism Bilmurod akani ba'zida kichkina harfda yozib qo'yib bir asabim chiqadi. U kichkina harfda yozilganiga emas, meni o'quvchim bo'lib turib shu narsani bilmaganiga asabim chiqadi. Kichkina harfda Bilmurod qanday sanni yozib qo'yadi? Uni katta harfda yozishni o'rganinglar. Bir-biringizga ham boshqa bu birinchidan hurmat belgisi, bu grammatikadan tashqari. Ikkinchidan endi ona tilida o'qigan repetitor o'qigan o'quvchi ismni kichkina harfda yozib o'tirsa, bu sal g'alati bo'lib qoladi. Men qarshiligim yo'q, ana W ni she qilishing, oltini o'qilishing qilsang qilavermaylar. Endi madaniyatga qarab turib, lekin men bunga xushyor bo'lasizlar. Shaxs nomi katta harfda yoziladi, tushundingizmi? Tabiiyki familiyalar ham. Familiyalarda bo'ladigan bo'lsa, familiyalarda bizda ruslardan o'tib qolgan odat bor, yev, yeva, ov, ova degan qo'shimchalar bo'ladi. Misol uchun olishingiz mumkin, mana shu qo'shni Sobirova misol uchun. Ova bo'lishi mumkin va Kozimov. Ov bo'lishi mumkin. Ova, ov, yeva bo'lishi mumkin, misol uchun Sayfiyev, ha? Sayfa degan ota bobosining ismi bo'lgan bo'lsa, Sayfiyev. İkincisi demek familiyalar bo'ladi. Familiyalarga ov, yev, yevalar qo'shiladi. Uchinchi holatda insonda ismi bilan aligisi bor. Aligisi bobosining ismi bo'lsa, misol uchun o'shanga yev, yeva, ov, ovalar qo'shilmaydi. Misol uchun Avazoxun, Ahad Qayyum, keyin nima bor yana? Izzat Sulton. Shunaqalar bo'lishi mumkin. Unaqa paytda do'stlar, misol uchun agar o'ylab ismi qaysi birida bo'ylab qolishingiz mumkin-da, o'sha grammatik qoidalar bo'yicha unaqa deb aytmoq, biz odatda bilamiz, jurnal bo'yicha ham boshqa davlat organlarida ham familiyamiz birinchi turadi. Misol uchun Karimov Dilmurod, bir narsa, hech qachon ism birinchi, familiya ikkinchi turmaydi, ko'p holatda shunaqa. Lekin agar sen, misol uchun men Dilmurod Karim demoqchi, Karim Karimov Dilmurod o'rniga Dilmurod Karim deb yozmoqchi bo'lsa, bobomning ismidagi ov yevani olib tashlamoqchi bo'lsam, bobomning ismini ismimdan keyin qo'yishim kerak bo'lar ekan. Demak, bundan xulosaki, bunaqa holatda har doim ism birinchi turar ekan. Misol uchun Ahad Qayyum. Ahad Qayyumov deb o'zasizda. A yoki bunaqasiga qiladigan bo'lsangiz, Qayyumov Ahmad deb pasportida Ahad Qayyum emas aniq. Qayyumov Ahmad deb aslida. Lekin Qayyum qarang, qancha darajada tushuncha o'zgarib ketyapti. Qayyumov Ahmad qayerda, Ahad Qayyum qayerda? Yoki misol uchun Izzat Sulton, Sultonov Izzat emasda Izzat Sulton. Eshitmagansizlar bilaman, kimligini bilasizlarmi yo'q? Omon Matchonov bo'lgansizlar. Matchonov Omon yoki. Aslida, demak tushundik, bunaqa holatda ism birinchi, bobosining ismi ikkinchi kelar ekan. Agar bu yevivani qo'ymayman desa. Laqablar ham bo'lishi mumkin shaxs nomlari. Misol uchun Sarimsoq bo'lishi mumkin, Nixon, Norinshilpiq va hokazo bo'ladi. Yoki laqablar. Lampashisha misol uchun. Eshak quloq, aligida. Erali bor edi, chavandoz, jimjitlikda. Taxallus ularning farqiga borasizlar. Taxallus odam o'zi qo'yib oladi. Laqab boshqalar tomonidan qo'yiladi. Laqablar vaqt kelib taxallusga aylanishi ham mumkin. Misol uchun boshqalar tomonidan agar chiroyliroq laqab qo'yilgan bo'lsa, unga
U agar o'ziga ma'qul ko'rsa shuni, keyinchalik o'ziga taxallus sifatida tanlab olishi mumkin. Lekin ko'p holatlarda hamma laqablar ham taxallusga aylana bermaydi, chunki laqablar asosan insonning qaysidir kamchiligi bilan qo'yiladi-da. Har holda ustunligi tomonidan ko'ra kamchilik tomonini qo'yish kuchliroq laqablarda. Xo'p, o'shaning uchun taxallusga aylana bermaydi. Tushundinglarmi buni? Shaxs nomlari nima degani? Abdulla Qodiriyda shunaqa Qodirov Abdulla. Yo'q. Qodiri i qo'shimchasi bu arablardagi qo'shimchada i Abdulla Qodiri Yusuf Muhammad Ali Yusufi bu ko'proq arabchadan kirib kelgan narsa hozirgi paytda bu i qo'shimchasi bo'yicha aynan grammatik qoida yo'q lekin uni o'rniga bu qo'ysin degan narsa o'sha i qo'shimchasi familiya o'rnida o'tiradi shunday yevye va ovalarda oldingi variant arablardan kirib kelgan variant bizda Fuzurli deganda fuzulmasdan so'rsin. Bizning ko'zimizga iy ko'rinib turibdi-da. O'rgandik-ku bunaqa narsalarni. Misol uchun, xo'p, tir qo'shimchasi bo'lgani bilan surishtir tarkibidagi tir boshqa narsaligini bildik-ku. Ko'zimizga qo'shimcha bo'lib turibdi, aslida u qo'shimcha emas, fuzurlidagi. Kimda savol bor shaxs nomi bo'yicha? Nimalar aytmoqchi edim? Hayvonlar. Shaxs nomi emas u. Shaxs faqat insonlarga taalluqli. Shuni aytdi. Shaxs nomi faqat insonlarga taalluqli bo'ladi. Insonlardan boshqalarni shaxs deb aytib bo'lmaydi ularni. Tushundinglar-da? Nimalar aytmoqchi edim? Bo'pti, ismini aytaman. Ikkinchi narsa nomi. Narsa nomiga kiradi. Do'stlar, hayvonlarga biz nima degan so'roq beramiz? Qarang. Kim so'rog'i? Kim so'rog'i? Faqatgina kim so'rog'i? Insonlarga, shaxslarga tegishli. Tushundingizmi? Hattoki Alloh so'ziga ham Qur'onda yozilgan haligisida. Shu tarjimasini o'qib chiqqandim, endi o'zim o'qiganman aytdim, eshitgan emas. Pastida hali bilsanglar, tepasida bir yulduzcha bo'ladi, yulduzchalar pastda izoh berib ketdilar. Payg'ambar ism bo'lsa, u nima ish qilgan, qanaqa. O'shda o'qidim. Xudoga nima so'rog'ini berish mumkin, faqat u nima so'rog'i boshqa narsalarga tenglashtirilmagan bo'lishi kerak. Ya'ni alohida nima so'roq berish kerak. Zotchi nima bu deyilganda predmetlari o'zimiz bilib turgan predmetlari bilan Allohdan nima so'rog'ini berib bo'lmaydi. Bu birinchi masala, ikkinchi masala men ko'rmaganman testlarda Alloh so'zini qo'shishmaydi. Xudo so'zini chunki bu diniy masala, o'shaning uchun nima deydi? Fanda ham chegarasi bor-da, o'sha chegaradan o'tib ketmaslik kerak. O'tib ketadigan bo'lsa, qo'pol qilib aytganda, ujani Gitlerga o'xshab qolasan-da, o'sha fan tugagan joyda odamgarchilik bilan fanni o'rtasi sal bilish kerak-da. Odamlarni teridan sumka yasab, odamlar ustida tajribalar o'tkazish mana shuni kelib chiqadi. Tushundinglar-a? O'shaning uchun buni aslida tahlil qilsang ketaveradi. Allohga bunaqa bunaqa deb tashlasak bo'lar, lekin mana shu joyda to'xtatish kerak va test tuzadiganlar ham shu joyda to'xtaydi, xavotir olmanglar. Tushundinglar-a? O'shaning uchun tushib qolsa nima olamiz shart emas. Narsa nomiga nimalar olinadigan xullas? Narsa nomiga hayvonlar. D nom ismi. Misol uchun alfa, kichikdir nomi, mana bilmayman nima, bugun eshitib qoldim shu so'zni. Alfa, graf misol uchun, chiroyliroq so'zlar yozaylik. Rex bo'lishi mumkin yoki Bobik, eng mashhur. Simba bo'lishi mumkin kichikka nisbatan. Endi faqat kichik nomlari ketdi bu yerda. Mosh misol uchun jimjitlikda bor edi. Yana chi? Qora baxmal. Otni nomi edi. Boychi bor bo'lishi mumkin. Tushundinglar-a? Undan tashqari firmalar, ya'ni nima deydi? Kiyimlar, brendlar. Brendlar ham narsa nomiga olinadi. Endi shaxs emas-ku, Adidas misol uchun. Gucci so'zi bunday yoziladi, do'stlar. Gucci so'zini agar bunday qilish, o'zingiz yozsangiz ham bo'ladi, lekin misol uchun Adidas bir xilku bar, biz ham shunaqa yozamiz, Adidas ham shunaqa yoziladi. YouTube degan so'z bor, YouTube ham narsa nomi. Joy emasda har holda. Unaqa holatda ham YouTube'da ham tavsiya beriladi, o'sha so'zni aynan inglizchasini yozib, qo'shinaqa qo'yib qo'yishni yozib tavsiya beriladi. O'sha ham nima so'roqqa javob bo'ladi. Misol uchun YouTube deb yoziladi, bilmayman inglizchasi yo'q. Tube. Tube katta mı? Kichkina mı? Kichkina. Katta. Kichkina. Tube mi? Kichkina. Ya bilmadim, xullas siz ko'rasiz. Shuni ko'rasizmi? Mumkin shunaqa yozish ham. Faqat qo'shnoq ichiga yopamiz. Gucci deganda, shunaqa? Ana shunday qilib yozib qo'ysangiz bo'ladi. Tushundinglar-a do'stlar? Google'da ham xuddi shunday yozib qo'yasizlar.
tavsiye beriladi dostlar Google'dan. Shunda ilovalardan keyin firma nomlarini. Agar haligi bo'lsa yozilishi. Shuna chunki bunday narsada dostlar. Narsa nomlari bo'yicha bizda lug'at yo'qda. Ya'ni katta harfda yozilmuş so'zlar bo'yicha bizda lug'at yo'q. Bizning lug'atimiz e'tibor qilsanglar faqat kichkina harfdagi so'zlarda, ya'ni faqat turdosh otlar edi. Atoqli otlar lug'ati yo'q bizda. O'shaning uchun agar Gucci so'zini misolchun endi Adidas bu nima deydi? Biz bilan bir xil yoziladi-da, o'shaning uchun qo'shinoq ichiga olsangiz ham, olmasangiz ham bo'laradi. O'zi asl olganingiz ma'qul baribir. Kompaniyaning nomini baribir. Tushundingizmi? Kompaniyaning nomini o'zi shunday ham baribir qo'shinoq ichida bo'ladi. Buni ham qo'yib qo'yamiz. Zarach. Nima o'zi Zara? Qo'shinoq. Har qanday brend. Tushundinglar, har qanday brend katta harfda yoziladi. Biz mavzudan chetlashib ketmaylik. O'shani yozayotgan narsalaringiz, narsa nomi katta harfda yoziladi. Kichik nomlari emas. Shu ikkita narsani bilaman. Hozir xayolimga shu kelyapti. Kichik nomlari, umuman hayvonlar nomlari va ikkinchisi brendlar. Brendlarda o'sha katta harfda yoziladi hammasi va hammasi qo'shinoq ichida bo'ladi. Tushundinglar, hammasi qo'shinoq ichida yoziladi. Uchinchisi joymi? Xo'p, joy nomlari. Joy nomlarida ko'proq katta harfda, kichkina harfda degan narsa nisbiy tushuncha bo'ladi. Chunki bilamiz, joy nomlari bir nechta harfdan iborat bo'lib qolishi mumkin-da. Bir nechta harfdan iborat bo'lgandan keyin uni joylashishi biz uchun muhim. Demak, birinchidan joy nomlari buni bir nechta jihatlari bor, shuni ko'rib chiqamiz. Birinchidan xalqaro tashkilotlar har biri katta harfda yoziladi. Xalqaro tashkilotlar. Misol uchun Birlashgan Millatlar tashkiloti. Birlashgan Millatlar tashkiloti. U ham joy nomlariga sarf. Joyi bor-ku Birlashgan Millatlar tashkilotining. Tashkilot binosi. Xo'p, keyingisi. Birlashgan Arab Amirliklari. Ayni davlat nomida u tashkilot, xalqaro tashkilot. UNICEF. Yo'q. Bu narsalar tarjima qilinmaydi-da, sizlar aytdi, UNICEFni o'zbekchaga o'zbekcha nomi emas, u inglizcha nomini boshlanishlari. Ana bir Shanxay hamkorlik tashkiloti. O'shani bo'lishi mumkin yoki xalqaro olimpiya qo'mitasi. Madaqa davlatlari. Xoq deyiladi, xalqaro. Olimpiya. Xo'p, do'stlar, sizlar aytyapsizlar, eshitayapman fikrlaringizni. Faqat bunga taalluqli emas-da, men tushuntirib beray, o'shanga qarab keyin o'zingiz kiradi, kirmaydi deb oxirida so'rarsiz, balki o'zingizga javob chiqib qoladi. Xalqaro tashkilot bo'lish kerak. Xalqaro tashkilotlar nechta harfdan iborat bo'lishidan qat'iy nazar, nechta so'zdan, har biri katta harfda yoziladi. Misol uchun Birlashgan Millatlar tashkiloti. Xalqaro olimpiya qo'mitasi. Bunday narsa bor do'stlar, qarang, o'sha narsaga chalg'ayapti ko'pchilik. Abbreviatura degan narsa bor. Abbreviaturalar bular qisqartma so'zlar. Qisqartma so'zlar bosh harfda yoziladi. Mana misol uchun DTM. To'g'rimi? DTM bilan BMT Birlashgan Millatlar tashkilotini kichkina harfda yozish mumkin. Men hozir o'tayotgan qoidalar bo'yicha mana bu narsada, ya'ni qisqartma so'zlarda mana bu ya'ni qisqartma so'z bo'lsa bo'ldi, uni yoyganda ham mana katta harflar o'zini saqlab qoladi degani emas bu. Ya'ni misol uchun DTMni davlat test markazini agar sen so'zga yozadigan bo'lsang, testni kichkina harfda berasan. Lekin BMT desa Birlashgan Millatlar tashkilotida har biri kattada yoziladi. Tushundinglar? Ya'ni bu umuman ahamiyati yo'q. Ya'ni qisqartma so'zlarni har mas kattada bo'lsa, u bo'linganda ham kattada bo'ladi degan narsa yo'q. Uni farqini hozir men bu qoidalarni tushuntirib berganimdan keyin bilib olasizlar. Tushundinglar? Ya'ni unga qaralmaydi. Uni umuman ahamiyati yo'q. Mana men aytayotgan narsalar jihatdan tahlil qilasizlar. Birinchi jihati, demak, xalqaro tashkilot bo'lishi. Ikkinchidan, davlat nomlari. Ya'ni alohida davlat nomi, misol uchun buyuk Britaniya qirolligi deyishadi, to'liq nomi. Buyuk Britaniya qirolligi. Amerika Qo'shma Shtatlari. Xo'p, AQSh deb yozamiz. AQSh qisqartirilgan varianti bor va uni bo'lib chiqadigan bo'lsangiz, Amerika Qo'shma Shtatlari. Ya'ni u aynan AQSh tarkibidagi AQSh lar katta bo'lgani uchun emas, davlat nomi bo'lgani uchun.
Bunlar da hazır pastı ki başkaları gidemez ama. Şunu ileri dostlar. Haz iki tanesi bu ve 8 ya 9 ya turu var. Haz bir çekede otu kütüren şu anı dostlar. Haz iki tanesi. Demek halk ara teşkilat buluşları. İkincisi devlet namları. Her kendi devlet namları da hem askette harfde yazılır. Şimali Makedon, Moğolistan, Canobi Moğolistan. Vakı kızı buluşu mümkün. Şunu ileri. Kimde soru var şu boyunca? Soruyor mu? Bir de kayıtları verelim. Toklayotlar düştüğü namı, şahs namı, narsa namı, joy namı ki şahs namı şu oldu. Demek isim, familia, familia diye bir ev ve evalar buladı. Eğer babanın ismi de işlerse koyu işini ettiğin bu mesela, bırakı uzun ismini verişim gereken, takarlı sürülen onun şu oldu. Lakabını, uyanık et takar. Ha, boy erken mahçubu ismi düştü. Bir de yazılmayan koyda var da. Lakab bilen onlar katta harfde yazılıyor bize. Lekin bir yakıp ipakada ipakı kiçkine harfde verilgen. İsim seyreler. Mumun çakpanda çakpan kiçkine de verilgen. Bu içkayla yazılmayan. Lekin mantıklı öyle kuramız. Eğer lakab uzun ismini yanıda durgen olsa lakab kiçkine harfde verilir. Koşunak olmalı. Yok koşunak hakkında bunun gerçek sözü yok. Koşunak okuyun. Eğer bu, yana kaçırayım mı? Ben okumayayım mı herhalde? Bosa bağırdırır. Lekin okumayayım mı? Görmeyeyim mi? Bu boyunca. Benimce şuna kadar. Çünkü hiç kaçan ısımda aldığı durgen lakab bir keler yiyemezse lakab tiketle de görmeyeyim ben de. Demek bundan kulası çıkarış mümkün ki lakablar ısımsız uzak yiyen. Eşek kulak toga desen eşek kulak yaptı da yazılır. Peki mırali eşek kulak toga dediğim olsun. Şimdi uyarıdaki eşek kulakı kişine harfde alışmamız gereken. Benimce şuna kadar. Şunu dedi. Çakkan dediğim bu ses kette harfde. Momi çakkan ses kişine de. Çumalıza. Bu şimdi. Narsa nomlarini aytdik asosan hayvon nomlari bilan brendlar haqida dedik. Brendlar qo'shni oldi ichida katta deb yoziladi deb aytdik. Joy nomlari tushunik xalqaro tashkilot yoki davlat nomlari. Ikkita harfda iborat bo'lsa. Xo'p, tushundik bo'ldi buni. Oliy davlat tashkilotlari, ya'ni uzoqdan keldikda birinchi xalqaro tashkilot dedik O'zbekistondan tashqarida bizga qo'shnilarimiz boshqacha bo'lgan davlatlar bor va uchinchisi oliy davlat tashkilotlari. O'zbekiston Respublikasi misol uchun Oliy Majlis O'zbekiston Respublikasi ham tashkilot, ya'ni davlat ham tashkilot bo'ladi. Nega buni davlatga bermayapsiz deydigan bo'lsangiz, chunki bizni davlatni nomi O'zbekistonni o'zi. Tushundinglar, O'zbekiston Respublikasi emas, O'zbekistonni o'zida. Misol bu tuzilmamiz respublika. Tushundingizmi do'stlar? O'shaning uchun ham bizni davlatni nomi bitta, O'zbekiston. O'shaning uchun boyagi joyda bermadim buni. Janubi Koreyani hech kim misol uchun Koreya demaydi-da, chunki ikkita davlatga bo'linadi. Yoki Birlashgan Arab Amirligini Arab davlati yoki Birlashgan davlat deb bo'lmaydi, ular bir butun etilishi kerak. Yoki Oliy Majlis bor. Oliy Majlis bor va Vazirlar Mahkamasi. Vazirlar Mahkamasi bor. Xo'p, shunday do'stlar. Bu oliy davlat tashkilotlari ekan, har biri katta harfda yoziladi. Uchinchisi oliy mansablar. O'zbekiston Respublikasi prezidenti misol uchun. Hammasi katta harfda yoziladi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti. Kengisi O'zbekiston Respublikasi prezidenti bo'ldi. Oliy Majlis raisi. Va hokazo. Tushundingizmi do'stlar? 4-chi tur ekan. Bu nima bo'lar ekan? 4-chi turda mansabli oliy davlat mansablari. 5-chisi oliy davlat unvonlari. Mansab emas, unvon. Misol uchun oltin yulduz qo'shnog'i ichida bo'ladi bu. Oltin yulduz. Medali kichkinada bo'ladi. Medalni yozib o'tirmayman, chunki nomda bu oltin yulduz. Yoki O'zbekiston qahramoni. Har bir katta harfda yoziladi. Oliy unvonlarda bu juda katta unvonlar. Ya, O'zbekiston yozuvchisi endi bu oltin yulduz bilan O'zbekiston qahramonidan chi farqi bor-da? Uni orasida. Tushundingizmi do'stlar? Demak, mansab hali unvon bo'ladigan bo'lsa, oliy unvonlar bo'ladigan bo'lsa, buni har biri katta harfda yozilar ekan. Tushundingizmi? Keyingi masalaga o'tamiz. Oliy davlat tashkilotlari emas. Shunchaki tashkilotlar. Misol uchun IIB bilasizlar, katta harfda yoziladi hammasi. Misol uchun
6-sı. Yani qısqartırğan variantı mana bunaqa da. İ-ni nuqta qoyuladı. Yoq, qoymasın ya mümkün. İ-b. Lekin yana qaytaraman, qısqartmanın umumi ahamiyati yoq. Men aytayotgan talab chiqadi. İçki işler başkarması bu Ali Devlet Teşkilatı mı? Yani içki işler başkarmasını Ali Meclisi bilen, Vazirlar Mahkemesi bilen, Uzbekistan Respublikası Prezidenti şunlar bilen, soruşturur bu miydi? Daha fazla Uzbekistan Respublikası. Bunlar da kişilere teşkilat. Aslında bu adli teşkilat da. İçki iyi bakın. Adli teşkilat bugün için bu ne buladı? İçki katta da adli teşkilat. İçki işler başkarması. Mana shu tartibda yoziladi. YPX ham xuddi shunaqa yo'l, adashmasam yo'ldan keyin chiziqcha qo'yiladi. Yo'l patrul xizmati, qattiq xizmat. Milliy gvardiya ham kichik yoziladi. Milliy kattada u Milliy gvardiya oliy davlat tashkiloti emas-ku. SM ruscha so'z-ku. Alega u Aysa kesin etmem. Daha ha? Daha ha. Aha, isim başlıyor. Mi anlıyor? Para bir kitap aldı. Biz de madde Uzbekistan mı gibi birleş yani de. Mahkum. Yem daha iyi kitap aldı. Ha. Uyan kod düşün ata. Uyan taşıyor. Yani doğru. Ularda abrosu insanlar ortasında korku hesabı yani ve hürmet mi yani madde bilmiyorum. Video kitaptık. Hurmat yuzasidan qanaqadir obro'ga ega bo'lishlari mumkin, hurmat yuzasidan boshqa narsa demaylik. Lekin baribir grammatik qoidalar bo'yicha ular bular bilan tenglasha olmaydi, tushundingiz? Yaxshi. Xo'p, 7-si. Xo'p. Bular tugadi. Endi keyingi masala, shartli nomlar var. Misol uchun globus o'zi aslida nima nomi? Yer sharidan dumaloq narsaning nomida, o'shani shartli ravishda bitta narsaning nomini boshqa narsaga qo'yib qo'yish. O'shanaqa paytda o'sha katta harf yoziladi-da, qo'shni og'iz ichida kelishi kerak. Misol shartli ravishda Globus o'quv markazi. Faqat birinchisi katta deb yoziladi, keyingilari ham kichkina deb yoziladi. Globus o'quv markazi. Yoki istiqlol o'zi nima degani? Mustaqillik degani. Mustaqil degani. Istiqlol saroyiga qo'shib qo'yadigan bo'lsangiz, xalqaro do'stligi bor-ku, o'sha istiqlolni kechmang. İstiklal bu aslında müstakillik deganida. Lekin müstakillik sözünü şartlı ravishda bitta binonun nomiga berib qo'yish şartlı nom hisoblanadi ve bunaqa paytda ham u nima bo'lar ekan qo'shni og'iz ichida keladi. İstiklal nima u? Saroymi? Saroy. San'at. San'at aniq shunaqa ma'nosi. San'at saroyi. Mana, mana shunaqa tartibda yozasizlar. Endi keyingisi 8-si. Yana bitta narsa, agar shartli nom ikkita so'zdan iborat bo'lsa-chi. Misol uchun Sharq gullari firmasi. Unaqa paytda ikkinchisi kichkinada bo'ladi. Ikkinchisi. Misol uchun Sharq gullari. Firmasi bo'lsa, misol qilmaydi. Sharq gullari degan e'tibor qiling, ikkalasi ham qo'shni og'iz ichida bo'ladi, ikkita so'zda. Uchta bo'lsa, uchta bo'ladi, vaqoqazo bo'lishi mumkin. Mana misol uchun Chinozdagi o'quv markazimiz Mathematical Education o'quv markazi deyiladi-da. Mathematical Education ikkalasi qo'shni og'iz ichida olinadi. Ikkita so'z, lekin Education kichkina harfda yoziladi. Tushundinglar? Mana shu Sharq gullarida firmasi deganda shu bo'ldi. Endi qarang, 8-chi holat. Agar shartli qo'yilgan nomlarda, diqqatli bo'ling, shartli qo'yilgan nomlardan keyin nomli yoki nomidagi degan so'z bo'lsa, qo'shchini olib tashlaysizlar. Qo'yish mumkin emas. Misol uchun Globus o'quv markazining o'rniga Globus nomli o'quv va hokazo markazi bo'ladigan bo'lsa, nomli so'zini borligini hisobga Globus qo'shnidan chiqariladi. Yoki ikkita so'zliklarda ham chiqariladi. Sharq gullari nomidagi firma. Farqi yo'q, Mirzo Ulug'bek nomidagi universitetmi, Nodira nomli 17-chi maktabmi, vaqoqazo bo'lgan. Oldin maktablarning nomi bo'lardi biz o'qigan paytda. Hozir ham eski nomlar qolgan. Misol Chinozdagi 1-chi maktabni hali ham Pushkin deyishadi, 2-chi maktabni Pravda deyishadi. Nomlari qolgan. Bizi 17-chi maktabni Nodira bo'lgan. Nodira nom, Nodira nomiga qo'yishgan. Hozir endi narsa yo'qolib qoldi. 8-chi holat shu. Kimda savol bor? Anovdachi. Oliy unvonlarga aniq. Bu yerga
Altın medal var. Altın medal. Yok, oşengi hem namı da altın güldün sınavı da ki medal. Şimdi hem taşınamadı. Farklı yok ha. Namlı sözünü bulsa böyle hoşuna kalış mümkün mü? Şimdi de namlı. Ümmü erken ben de size namlı bulsa böyle. Hani Özbekistan kahraman da edebiyatla da koştan noksuz beriladı bu. Hop, Özbekistan kahramanı koşnaqsız beriladı. Edebiyotda. Yo, bunday narsada do'stlar, edebiyotlarda bilmadim, men yana qaytaraman, bilmagan narsani bilmadim deb qo'yib qolaman. Uni kuzatmagan ekanman, kuzatgan bo'lsam e'tibor tashlaganman. Ularda demak o'sha narsani buzishganda. Shunda demak unaqa yozilmaslik kerak. Akiyani prezidentni ham so'zini aytib ketdim. Bunday narsada do'stlar, hop. İmlo narsalarini faqatgina imloviy hujjatlarda, shunga o'xshagan narsalarda biz uchun muhim. Misol uchun, qanaqadir davlat haligi so'z davlatga tegishli bo'lgan hujjatlardagi so'zlarni yozilishi, lekin badiiy adabiyotlarda ko'cha-ko'ydagi reklamalar, eshikka reklama ilib qo'yish, boringanda televizor degan avtorlar ham ketadi-yu, avtorlar ismlarini yozib qo'yish bir narsalar haqida ular biz uchun asos bo'la olmaydi. Tushunyapsizlar-a? Ularda mutaxassislar yozmagan ham bo'lishi mumkin-da. Mana plakatlarni-ku hamma bilgani xolos. Misol reklama bermoqchi bo'lsang, reklamadatorning oldiga borasan, u misol uchun agar o'qimagan odam bo'lsa, xato ham yozib berishi mumkin-da. Mana men bu plakat chiqarilganda menga yuborishdi. 2-3 ta xatolar chiqdi, to'g'ri berdim, keyin chiqardi. Lekin har doim ham yuborilmaydi-da, misol uchun o'sha narsani tushunadigan odamga. Bo'ladi, bostirilgan odamlar tushunsa bo'ldi. O'shaning uchun ular bizga asos bo'la olmaydi. Badiiy adabiyotlar yoki maktab darsliklaridagi so'zlar ham hattoki asos sifatida ololmaymiz ba'zida. Tushunyapsizlar-a? Ular ham xato ketib qolgan bo'lishi mumkin. O'shaning uchun unaqa bo'lishi mumkin emas. Xo'p, yana nima? Men prezident haqida aytmoqchi edim. Qarang, misol uchun prezident so'zi agar mansab haqida gap ketsa katta xavfga yoziladi. Agar misol uchun bizning prezidentimiz eng zo'r prezident degan demoqchi bo'lsangiz, prezidentlik kichkinada berishingiz kerak. Ya'ni prezident agar mansab nomi haqida, misol uchun O'zbekiston Respublikasi prezidenti deb konkret mansab haqida gap ketsa katta-da. Lekin bizning prezidentimiz juda ham yaxshi odam demoqchi bo'lsangiz, u prezidentlik kichkinada berishimiz kerak. Tushundinglarmi do'stlar? O'sha tomoni bor. Keyingi masala 9 nima qoldi o'zi? Markalar nomlari ketaveradi, shartli nomlar yo'qmi? Spark. Suvni kanga bo'lsa qo'shtirib tashlaysiz. Yo'q. Yo'q. U narsa faqat nomli bilan nomidagi tegishli. U narsadan boshqa joyga o'tmaymiz. Faqat shu ikkita so'zga tegishli. Rusumidagi desammi, ko'rinishidagi desammi, aloqasidagi desammi, ahamiyat yo'q. Keyingi masala. Agar haligi bor, do'stlar, shartli nomlar dedik-ku. Misol uchun, shartli nomlar kishining ismiga qo'yilsa, qo'shuna qo'yilmaydi. Nomli nomidagi bo'lmasa ham. Misol uchun, mana Navoiy kinoteatri bor-a. Navoiyni qo'shuna qolmaymiz. Navoiy chunki kishining ismiga qo'yilyapti-da bu. Tushundingizmi do'stlar? O'shunaqa paytda shartli nom o'zi aslida Navoiy shaxsni nomi, lekin shartli ravishda ismni biz kinoteatrga beramiz. O'zi aslida u odamni nomi. Ya bunaqa paytda ham u qo'shuna qolinmas ekan kishining ismi bo'lgani uchun. Tushundinglarmi? Ya'ni nima qolib ketdi? Lekin kishining ismi bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi? Agar u badiiy asar haqida kelsa, qo'shuna qo'yiladi. Tushunyapsizlar? Farqini tushunib oling. Endi bu yerda badiiy asar u narsa nomiga, ana narsa nomiga boya o'zimiz chiqib oldik endi. Demak, badiiy asarlar ham kiradi. 3 ta narsa topdik. Aligalar ketdi. Hayvonlar nomlari bo'ldi, badiiy asarlar nomi bo'ldi. Keyin brendlar. Endi bilganimiz shunaqa balki kelib chiqib qoladi buni. Dars davomida boshqa so'zlarda. Xo'p, misol shunchaki yozib beraman. Navoiy kitobi misol uchun roman yoki Navoiy romani agar joyiga nisbat berilmasdan asarning nomi haqida gap ketsa, qo'shuna qolinaveradi. Bu qo'ymasangiz xato bo'lib qoladi. Tushundinglarmi? Qo'ymasangiz xato bo'ladi. Shu ko'ra yana bu narsa qolib ketgan bo'lsa, anaqa qolib ketdi. Orti oldinoq qolib ketdi. 10. Qarang, Kavkaz orti juda ko'p tushadi kirish imtihonlarida, hali 10 talik testlarda boshqalarni orti so'zi bor. Keyin Ural oldi. Volga bo'yi bo'lsa, shuni yozib qo'yaylik. Yoki Sohil bo'yi ham deyish mumkin. Volga bo'yi. E'tibor qiling do'stlar, agar orti, oldi, bo'yi kabi so'zlar keladigan bo'lsa, har doim qo'shib yoziladi. Kavkaz orti qo'shib. Ajratish mumkin emas. Ajratsangiz xato. Haliga qilib qo'yishadi. Haliga chiroyli qilib yozib qo'yishadi. Zo'r chalg'itsam, aka yozaman endi. Nara juda pastga tushib ketdi. Kavkaz xuddi to'g'ri deb yuradi, tamammi? Kavkaz oldida bosib qo'y, bitta qaraganda o'ylab o'tirasan. Shunaqa hamkin deb.
aslında qoidaga murojaat qiladigan bo'lsang, masala hal bo'ladi. Orti, oldi yoki bo'yi kabi so'zlar keladigan bo'lsa, ular harfdan nima qilinadi? Qo'shib yozilar ekan. Shuni bilib olinglar. Shundaylar-a. Xo'p, yana nima? Birinchi. Vazirlik qolib ketdi. Ne bunlar nasıl? Teşkilatlar dedik dostlar. Bunlar nasıl? Ben içki işler başkarması, yol patrol hizmeti, milli gvardiya, vazirliklere ben şu altını çekirer. Sağ için, ben bu nesiller loku veremem, o yüzden mokbol ister ki. Sağ için. İçki işler vazirliği, sağlıklı saklaş vazirliği. Sağlık kettere vazirliği, saklaş bile vazirlik için. Halk talimi vazirliği. Bo'ladi. Madaniyat va sport ishlari vazirligi. Faqat madaniyat kattalari. Toshkent agrar universitetlari ham juda ko'p chiqishlari bo'ladi. Universitetlarda ham faqat kichkinada bo'ladi kengilari. Chunki ular ham tashkilotda joy bor, universitet joy bor. Unga shartli qo'yilgan nom. Toshkent agrar universiteti yoki Guliston davlat kichkinada bo'ladi. Shundaylar uni faqat bitta sinov holati bor. 11 da. O'zbekiston milliy universiteti. O'shandagina milliy so'zi kattada bo'lishi mumkin, lekin universitet haligida bo'ladi. Milliy universitet. Tushundinglar do'stlar? Demak, O'zbekiston milliy universitetidagina universitet harbiy kichinda milliy so'zi kattada bo'ladi. Nimaga unaqa bo'ladi deydigan bo'lsangiz, endi milliy o'zi bilmayman, milliy so'ziga boshqacha qarash bor bizda. Milliy kola deydi. Milliy yani Bunyodkor stadionini milliy stadion deb o'zgartirib ko'rish to'g'risida keyin milliy adolat demokratiya milliy tiklash farq adolatmi nomi shuni o'sha nima edi aniqmi yana adashib ketdim adolat emas o'zi alohida ikkalasi alohida bor-ku o'zi milliy tiklash milliy hech qanaqa aliga yo'qmi so'zi yo'qmi bu so'zi bo'lsa xullas milliy so'zi o'zi odatda katta harfda yoziladi lekin mana bunaqa narsalarda milliy taomlar deb qo'yamiz-ku birinchida kelsa lekin bundan ikkinchida kelsa ham kattada xullas milliy so'zi O'zbekiston milliy universitetida milliy so'ziga boshqacha qarash bor sababini bilmadim o'rta osiyoda bitta bo'lgan milliy universitetlar yo'qmi boshqa milliy o'rta osiyoda bitta bo'lgani uchun Gulistonda ochilgan birinchi universitet bo'lsa-chi endi birinchi degan qarash bo'lgan oldin rostmi men shunaqa deb o'tganman ham sizlarga. Bunday narsa do'stlar, nima deydi, xato emas-u qanaqadir to'g'rilashlar kiritib ketaman baribir. Men ham izlanishdamanda. Har safar bir xil bo'lmaydi. Nimandir noto'g'ri emas siz aslida birinchi universitetlarga ham to'g'ri aslida O'zbekiston bo'yicha, lekin aynan shu sabab emas deb o'ylab qoldim keyinchalik. Tushundinglar, o'shaning uchun fikrimni o'zgartirdim. Milliy so'ziga qanaqadir qarash bor deyish qulayroq shekilli. Lekin yana qaytaryapman, bu xatolarim sizni tez ishlashingizga umuman daxli yo'q. Siz milliy universitetning kattada yozilishini biling, shuning o'zi yetadi. Bu betga kirish shart emas o'zi aslida. Tushundingizmi do'stlar? Shuni bilib oling bo'ldi. Siz tez ishlashingizga xalaqit qilmaydi bu narsalar. Kimda savol bor? Bu yozilish bo'yicha ishingiz savol yo'q. Demak, tushundik. Bir chekada eslab olamiz. Xalqaro tashkilotlar, davlat nomlari, oliy davlat tashkilotlari, oliy davlat mansablari, oliy davlat unvonlari va oddiy tashkilotlar ketaveradi. Xalq haligicha Osiyo taraqqiyot banki. Chunki Osiyo O'zbekistondan tashqariga chiqib ketdi-da. Oliy xo'jalik sudichi. Oliy boshlik xo'jalik. Xo'jalik bilan sud. Oliy so'zi bo'lsa ham baribir xo'jalik sudi kichkinada qolaveradi. Va oliy emasda oliy degani bo'ladi. Mana buni tushundik. Shartli nomlar bo'lsa qo'shni nom ichida, nomli nomidagi bo'lsa qo'shni nom tushiriladi. Kishilarning ismiga shartli nom qo'ysa qo'shni nom bo'lmaydi. O'zi shundoq ham bo'ladi. Navoiy tumani misolchi mana Navoiy viloyati bor. Navoiy tumani bilmi, bormi yo'qmi? Navoiy romani bu endi qamish ichiga solib qo'ydim, chunki biz joy nomlari haqida gaplashyapmiz deb aytdi. O'shaning uchun shunchaki bilib qo'ying bo'ldi. Asar nomlari qo'shni nomsiz kelishi mumkin emas. Shuni yaxshilab bilib oling. Asar nomlari, mashina markalari yana mashina markasi menga ketdi. Bu narsa nomlariga o'tib ketar ekan. Boya aytdikmi? Nima edi o'zi? Mashina dedingiz? Brend. Boya kitob dedik-ku menimcha. Kitob endi mashina ham qo'shildi mana. Anuchi, Oits. Oitsning o'zbekcha nomi nima bo'ladi? Kichkinada yoziladi qolganlari. U oliy davlat, uni ustiga u menimcha joy nomiga taalluqli joyi yo'q. Endi narsa. Yo'q, u shunchaki qisqartirilgan so'z.
Mana bunday narsada qisqartirilgan so'zni hammasi davlat joy nomini tushunmaymiz-da. Mana misol uchun o'yich bu shunchaki oddiy narsa, narsa nomi u. O'yich bo'lishi mumkin katta g'arbda. Tushundinglarmi? Mana bularni ko'rib chiqdinglar. Kavkaz orti o'rinlar oldilar kul. Juda aliga qilasizlar. Mana shu jihatni yaxshilab bilib olinglar. Tez-tez tushib qolsa mabodo adashmasam O'zbekiston Milliy universitetini o'tgan safar yondan oldingi milliy sertifikatda blok testda tashlab berdim sizlarga. Qaysi javob ichida bor edi? Savol yo'qmi? Ularni bir nechta turlari bor. Mana hozir o'shanga keldik. Tarixiy sana va bayram nomlari bor. Tarixiy sana va bayram nomlari bor. Mana bir yozib qo'yibsizlar hali. Qarab turasizlar. Bayram nomlari. Xo'p, tarixiy sana va bayram nomlarida ham birinchi kattadagi qolganlar ichida bo'ladi. Misol uchun eng mashhurlari Qurbon hayit. Hayitni ko'pchilik katta harfda yozib oladi, lekin aslida xato. Grammatik qoidalar bo'yicha hayit ichida bo'lishi kerak. Tushundingizmi do'stlar? Bu o'zimiz o'zaro tabriklayotgan paytda bemalol katta harfda yozaveringlar, hech kim xalaqit qilmaydi. Prosta endi test ichayotgan paytda hayitni katta harfda yozib qo'ygan bo'lsa, to'g'ri olib ketishga haqqimiz yo'q ekanda. Tushundinglar, o'sha kirish uchun hayitni kichkina harfda berilgan ko'rish. Chunki Qurbon hayiti xohlaymizmi yo'qmi? Bayramda, bayramni nomi. Keyingisi tarixiy sana, misol uchun mustaqillik kuni bilan bog'liq bayrami, mustaqillik kuni. Bunda ham xuddi shunaqa, birinchi kattada, keyingisi nima bo'ladi? Kichkinada beriladi. Bu tarixiy sana va bayram nomlari haqida ma'lumot. Yoki yangi yil ham xuddi shunaqa. Yangi yil ham bayram nomida. Yangi yilda ham yangi kattada yil kichkinada bo'ladi. Buni bilib oldik menimcha. Xo'p, endi suv havzasi bilan suv inshootini farqlab olamiz. Suv havzasi. Keyingisi suv inshooti. Suv havzasi bilan suv inshootini farqi bilasizlar. Suv havzasi insongacha yaratilib bo'linadi. Ya'ni inson uni qaytadan kashf qilishi shart emas. Insongacha yaratilgan bo'ladi. Dengiz misol uchun hech qaysi dengizni inson qazigan degan gap eshitmaganmiz. Yoki okean, daryo, ko'l. Ko'l ham shunaqa, lekin mana dengizchilik ko'li tashkil qilindi deydi, ha, million dessenlar. Dengizchilik ko'li tashkil qilindi deydi. Yana qaytaraman. Insongacha birinchi yaratilgan bo'lsa-yu, inson uni nima deydi? Kopiyasini boshqa joyda yaratgan bo'lsa, u baribir suv havzasi bo'yicha qolaveradi. Tushundinglar? Ko'l degani ana issiq ko'l nazarda tutdim. Dengizlar, kemalar yuradi ko'lda. Bizni baliqchi ishlaydigan repromlarimizdagi ko'llar ko'l ham o'z aslida. Lekin suniy ko'lda, tushundinglar? Tabiiy ko'llar misol uchun o'sha issiq ko'lni eshitganman, bu tomonni tursangiz, narigi tomoni ko'rinmas ekanda. Shu osmon bir ana joyi ham bor-ku, haligida 7-da osmon bilan suv tutashib ketgan joy dedi-ku. Bu degani bu tomonda qirg'oq deb turib, narigi tomonga qarasang, osmon suvga borib taqaladi-da, qirg'oqni ko'rmaysan deganida. Oq kemada o'shalar ko'l deyiladi. Endi keyingisi ariq so'zi ham qiziq tomoni suv havzasi, chunki ariqlar ham inson aralashuvisiz birinchi paydo bo'lgan tabiatda. Inson keyin undan o'rganib o'z ariqlar qazishni boshlagan. Suv inshooti nima? Buloq ham kiradi suv havzasiga. Ko'pchilik so'raydi, anu stakandagi suvchi, bochkadagi suvchi, hovuzchi deb so'rashadi. Endi suv inshootiga o'tgan paytda endi birinchi yozib beray. Misol uchun quduq. Quduq. Kanal. Kanal inson qaziga. Kanal. Kanal. Suv ombori. Va suv ombori. Hovuz o'zi paydo bo'ladi. Hovuz deb olamiz. Hovuz. Ya'ni aytmoqchi bo'layotganim hovuz emas, bu haligi kichkina anhor. Anhor bilmaymi qanday yaratiladi, uni yaratilishi bilan. Yo'q, odam paydo qilmaydi. Nima? Anhor ariq kattasimi? Ariq kattasi bo'lsa, suv havzasi bo'ladi. Anhor ariq kattasi deyiladi. Ariq kichkinaroq obyomda bo'ladi, anhor kattaroq. Menimcha shunaqa. Anhor kattaroq bo'ladi. Men agar unaqa bo'ladigan bo'lsa, anhor suv havzasi bo'ladi. Anhor suv havzasi bo'ladi. Keyingisi kim? Menimcha suv havzasi bo'ladi. Suv inshooti, ya'ni stakandagi suv, piyoladagi suv,
bochkadagi suv ichida faol berishganda endi sak abiyomi sak kattaroq bo'lishi kerak. Shundaylarda abiyom kattaroq bo'lishi kerak. Yoki tabiiylik nuqtai nazaridan tahlil qilsak farqi yo'q. Tabiiy jihatdan bir buloq juda katta bo'lmaydi, kichkinagina nuqtadan suv chiqadi. Lekin ba'zan hozir chunki baribir tabiiydi u. Lekin suv inshooti haqida gap ketayotgan paytda abiyom nima deydi? Sig'im deydimi? Sig'imi kattaroq bo'lishi kerak. Shundaylar o'sha jihatni muhim. Bo'ldi shu bilan xato qilotlarni o'tib bo'ldik. Turdosh otib o'tamiz endi. Turdosh otlar demak e'tibor qiling do'stlar. Atoqli ot deganda shaxs nomi degan bo'lsak, turdosh otlarda shaxs nomi emasda shaxs oti deyiladi. Demak, shaxs oti bilan shaxs nomining farqi bor ekan. Xo'p, narsa oti va uchinchisi joy oti. Bunda 4 ta bor. 4-tasi faoliyat jarayon oti ham bor. Faoliyat jarayon oti ham bor. E'tibor qiling, demak, shaxs oti kim so'roqqa javob bo'ladi? Shaxs nomi singari, lekin farqi shaxs oti kichkina harfda, shaxs nomi katta. Nimani o'tayotganimizni unutmang-da. Biz shaxs nomini turdosh otni turi sifatida emas, shaxs nomini atoqli ot nomi turi sifatida o'rgandik. Shaxs oti esa bu turdosh otni turi haqida gap ketyapti. Tushundingizmi, do'stlar? Mana shu jihatda muhim. Kimda savol bor? Joygacha. Kimda savol yo'qmi? Turdosh otlardan shaxs oti haqida gaplashamiz. Shaxs otlar endi bilasizlar, menimcha bu yerda hech aligisi yo'q. Misol uchun o'qituvchi. Alay, muammoli narsalar degani ijtimoiy kelib chiqishi bo'yicha shaxs otini ayting. Ijtimoiy kelib chiqishi. Malika misol uchun. Gado. Xo'p, shahzoda bo'lishi mumkin. İctimai kelib chiqishi shu, ya'ni qo'pol qilib aytganda shunaqa tug'ilgan, endi shunaqa oilada tug'ilgan. Oilasi muhim bitta. Tushundingizmi? Oilasi shunaqa oilada tug'ilgan. Bu nimadir? İctimai kelib chiqishidirmi? Yana bitta narsa bordi. Shuni aytib qo'yaylik. Adib qon bu. Ha, nasl nasabi. O'xshaydi. İctimai kelib chiqishi bilan nasl nasabini ko'pchilik faoliga chalg'ib farq qila olmaydi. Nasl nasabi ishon misol uchun xo'ja sayyid bo'lishi mumkin. Qoracha deydi. Qoracha o'zbekcha o'zbeklarda qorachalar ko'p. Biz hozir qorachadamiz. Qoracha degani ana o'zbeklarda navi pastroq deganida endi bilmayman. U navi pastdan ichim chiqmaydi, to'poy bo'ladi degan bo'lsa kerak edi. Men to'poymanki, shundan kelib chiqib aytdim. Tushundinglar do'stlar. Buni kim yaratgan bo'lsa ham aqllilar, ular yaratgan narsa to'poy bo'laveradi, shunaqa narsa. Saytlar hammasi zo'r bo'ladi. Nega? Nega xabash bo'ladi o'zbekchasida? Xabash. O'zbekcha so'zi nega emas? Xabash nasl nasab bo'ladi. Shunaqa chiqqan yani. Hindu bo'lishi mumkin misol uchun. Hindu yo'q, millat deputat. Yo'q, u hindu millat yo'q menimcha. Hindu nasl nasab bo'ladi. Tarixiga qarab ketib qolarmikan? Bilmadim. Xullas shaxs otida. Buni o'sha ikkita narsani bilib olinglar bo'ldi. Biz kelishib olganmizki, testdan uzoqlashmaymiz deb. Mana shu yerda to'xtaymiz. Men bilmayman to'g'ri, sizlar so'rayotgan narsani aniqini chalg'itishni bilmayman. Agar o'zingizlarda qanaqadir fikr bo'lsa, bemalol olaveringlar. Testda tushmagan. Testda tushsa, endi izlanaman men ham, ko'raman. Testda tushmagan narsaga to'g'risunchalik ham ko'p kirib o'tirmayman ichiga. Chuvoldinglar shaxs otiga. Demak, mana shu ikkita narsani farqini bilib oling, bo'ldi. Testda shular tushadi. Ya'ni ijtimoiy kelib chiqishi bilan, ijtimoiy kelib chiqishi bilan nasl nasab farqiga bora oling, bo'ldi. Tushundinglar? Nasl bitta qaraganda malika ham nasl nasab o'xshaydi o'zi aslida. Malika ham. O'shaning uchun yoki gado, shahzoda so'zlari ham nasl nasabga qarab tortib ketadi. O'sha tomon bilib oling, bo'ldi. Endi menga qolsa bunday narsa do'stlar. Men o'zimcha shaxsiy qarashim bor. Malikaga ijtimoiy kelib chiqish bu ko'proq pul bilan bog'liq bo'larmikin deyman. Moddiylik bilan. Ya'ni misol uchun qanaqadir boy oilada tug'ilsa bu malika bo'ladi, kambag'al oilada tug'ilsa gado bo'ladi deb o'ylaymanda. Puli ahamiyati yo'q bo'lsa, men uchun nasl nasab bo'lsa kerak. Misol uchun ishonlar hammasi boy emasda, yo hammasi kambag'al degan narsa yo'q. Lekin malikalar hammasi boy bo'ladi. Kambag'al malika yo'qda. Kambag'al malika yo'q.
Gadoni ham boyi yo'q. Zo'r gap bunda. Ana Elmiro Taqnazarov aytadi, kalishda oqi kalishda oqi qatiqni qorozi bo'lmagan deydi. Zo'r narsa ekan, shahzodani kambag'ali bo'lmaydi. Tushunadilar xullas, o'zingizga qoyilmasin. Xo'p, ikkinchisi narsa oti. Ye, bularda so'z sovchilar bor, o'shani o'tib berasizga. Umuman qiynalasizlar. Sözü sovçiliyler var. Birinci uzun ayıttan var ki toplasıyla topluyla. Toplamışsıyla dostluyla çöntürü böyle ama. Karayın, çiğ böyle sözüysen? Suçe. Yok, vıçı bok kalır bunda. Suçe. Suçe buluş, suçe, sos. Sos. Kor. Durat. Durat koymuyla. Bitti kelle koymasın bu müdür. Bitti derse kendini bitti kelle koymasın. Şifakor, pahtakor buluşu mümkün. Khan. Kitapkhan. Kitapkhan buluşu mümkün. Khan da kitapkhandan başka manası var mı? Heykeleş, lügavi bana. Ya, sözü sözü sözü. Kitap konuda taşkar, sözü sözü bul olalım derim. Bul adı ki, sanavidaki hanlar. Ne madde ki? Sanavidaki hanlar, şunlar sözü. Ya, sözü sözü sözü. Ha? Sözü sözü. Öyle öyle. Azayim han bu midem? Karahan. Azayim mi söz? Karahan. Karahan. Karahan iler. Karahan iler. Sözesem. Karahan. Karahan. Ya, ismi kara da mı? İsmi Kara Bey'e Kara Khan'da Khan likin ispat diyor. Şimdi kitap Khan'dan Khan başkası yok olmuyor mu? Cüda kuntkulorum ben doğrusu. Yani fikir bası yani köpçeliğine sorayım ben de. Bu şart mısın? Kullas kitap Khan'da var mı Khan'a? Bunu şuna var. Yeni de karayım. Bana bunu gel. Yeti var kılayım. Vıçı bile uçunu farkı yok var. Yine bir soru için karayım. Oktu uçu değil. Oku uçu değil mi? Kıskarak. Oku uçu. Uçu değil büyüklükte. Ki suzu uçu var. Ha? Suzuvchi bo'ldi u. Qarang. Bir qaraganda ikkalasi ham uvchi bilan hosil qilganday tuyuladi. O'quvchidagi uvchi, suzuvchidagi uvchi. Aslida tarkibi biz odatlandikki, qo'shimchani olishdan oldin qo'shimchani o'ziga yopishib olmaymiz-da, asosga ham bir qarab qo'yadigan qo'yishga odatlandik. O'quvchining asosi o'q bo'laradimi? O'q bo'ladi. O'qiga vicha qo'shilgan bo'ladi. Demak, o'qiga vıçı koşuluş neticesi de bana bu ilimi gözlerken bu geldi. Faleti hadisi. Kulepsilere hemen ot yapken mavzularımız birbirine ele yıkılıp şüpheyle yaptı. Yine karayın suzu uçu bulurken bu ise sus bunge uçu koşuluyen bulurdu. Şu çıkartını bile alayım da. Demek uçu diyen koşumça var Uzbekçe'de de. Uzbekçe Ali'de var ve hareket tamamı da var da istese ve uv var da. Eğer uvda orkası çikilerken bu ise hiç kaçan tertip yacılar. Suzu degen söz var doğru Uzbek dilde. Kamp kullanırsa ham. Yok ki işlovçi degen sözden var. İşlovçi tertibi de işlov degen söz ham var. Lekin işlov degen söz bulsa ham işlov bilen işlovçini bölmüşler tertipge. Şunu ileri bitti buladı. İşlovçi de vıçı bitti koştunca buladı. Bir yürü demiş şuna kadar. Buldum. Tugandım. Narsotları bilamiz. Narsotları bizde hayvanlar ham nima soruqqa cevap buladı. Her dönem kulgi kılıp aytamızda. Üyünde kimler var bilsa. Sonuçta ben dedem, ayım, babam, babam ve iki de sigarım vardı. Ayta olmuyoruz. Çünkü biz hayvanlarını kimler katarına koşulmuydu? Yani öyle azalarını ne istiyorsa hayvanlarına koşulmuyoruz ki hiç kim? Demek ona kabul edeyim olsa narsatlar. Anu. Şafatın ayıp bitti. Anu'nu bilislere otoğunanın yakın karındaşlı gene. Yani yakın karındaşlar gibi otoğuna kırışını bilislere karındaş bular. Hiç Çinoz'daysam sizden işte yapınızı işte. Narsatlar dostlar. Süpürge bölüşü mümkün. Daftar. Yer önüme? Rüçke. Sigırçı. Sigıran kral. Şiir. Ayet üstü belgesi. Bu mesela. Bu narsa atı hakkında malum otur. Kimde soru? Narsa atı boyunca koşumçalar var ki. Nede deyken koşumçaya buna hasıl kıbeli miyiz? Narsa atı. Nede? Muammalı. Ha? Çıkındı bulalım. Ne de indi de yani? Çıkındı da indi var. Yuvundu da indi var. Kaç kilo da hayalim ki? Ne de ya? Kırındı bu pası indi bu kol yaptı ya kırındı da. Kırındı ki. Kırındı ki kırgın. O Aslan'da bulalım. Aslan'da oğul dedik o. Aslan'da kimde? Asrandı yo, asrandı yo. Ya, doğru değil ki. Biz hazır ders saat hakkında yapıyorduk ya. Ya, kutu falan yapıyorduk.
Başkanında bu bulmaz ki. Ne saatte gittiler ki? Karanlığa mı bular? İnde bu kolay tutun diye yazmayayım ben kitabı. Şu da bulmaz. Şimdi gel dostlar. Kimisi? Orunca otlar üçüncüsü. Orunca otları dostlar. Orunca otları da kışlak kıradı. Bitti tamamı var. Orunca otları ge ne fakat kayır. Belki ne malı soru bir sizden bulalı. Bazıları ge. Hamasi ge mas. Bazıları ge. Misal üçün mektep ge kayır sizden doğru. Nimat sizdan to'g'ri, lekin degan joyi bor. Maktab degan so'zga nima so'rog'ini bersa, nasoti bo'lib qoladimi siz? Yo'q. Shunchaki maktab o'rin joy otiga nima so'rog'ini berish mumkin deb aytganman. Tushundinglarmi do'stlar? O'sha jihatdan bilolaysiz. Maktab bo'lishi mumkin, hovli bo'lishi mumkin. Sinf uy. Voqa ko'z. Ali bo'lib kelishi mumkin. Ano qayerdan bildirilayotganligi haqida borulik, shaharlik. Bu ham bir o'sha shaxsotni o'sha tushuntirib beraman. Mana davom etib qilsa, hozir alay qilamiz unda. O'rinchi oyatni tugatib qo'yaylik. O'shanga bora qaytdim, mana buchuvchida to'xtab qolman. Qaranglar, o'rinchi oyatida tushundinglarmi do'stlar? O'rinchi oyatida o'ringa tegishli bo'ladi, birorta joyga tegishli bo'ladi. Endi qaranglar, qo'shimchalari bor, shularni aytaman, o'zingizlar topsizlar, topdinglar, topilmasinglar yozib beraman. Zor. Loq. Iston. Guliston bo'lishi mumkin. O'zbekiston ham bo'ladi, lekin narsotiga kirmaydi-ku. Joy o'rin joy otiga, o'rin joy nomi bo'lishi mumkin O'zbekiston. Shunday xullas. Endi qaranglar do'stlar, shaxs otirib bitta narsa bor, yaxshi eslab deylar. Qishloqdagi qishloq bo'ladimi? Qishloq yasama deb, yasama emas deb aytganman sizlarga. Eslasanglar, yasama emas, lekin qishloq o'rin joy otiga olinadi. Shunday kim so'radi? Siz so'radingizmi, shaxs? O'rinchoy otiga qishloq mana qishloq deb yozib beray. Faqat men aytganimni boshqacha eslayapsizlarda, qishloq so'zi yasamamas deganman sizlarga. O'rinchoy otda otmasligi haqida yetta gap ketmagan. Ko'pchilik ana morfemga o'tgan paytda kimdir qishga aloqasi bor qishloqdi, yo qishlashga aloqasi bor degan paytda yo'q, bu tup so'z deganmanda. Lekin tup so'z to'g'ri qishloq so'zi. Tartibga boraman, hali ham shu fikrdaman. Lekin o'rinchoy otga olinadi bemalol. Tushundingizmi? O'rinchoy otida yasamami, yasamamasmi ahamiyati yo'q. Mana misol uchun maktab, hovli, qishloq yasama emas. Boya gulzor dedinglar, o'yingoh dedinglar, goh qo'shimchasi bo'lsa, ular yasama bo'ladi. Lekin aytib ketay, e'tiborda qaramasdan qarang. Lekin qo'shimchasi joy otimi, joy nomiga qo'shilib, o'sha shaxsni o'sha yerga tegishliligini bildiradi. O'sha joyga tegishli. Misol uchun, qishloq o'rin joy oti, qishloqlik. O'sha shaxsni o'sha joyga tegishliligini bildiradi. Shaharlik. Siz agar qaray o'sha nomiga qo'shilsangchi. Toshkentlik. Unda kichkina harfda bo'ladi. Tushundinglarmi do'stlar? Agar misol uchun qarang, lik qo'shimchasi, misol uchun qishloqlik yoki shaharlik degan so'zlarda lik qo'shimchasi turibdi. Agar u gap qaratganday atoqli otlarga qo'shilsa, atoqli ot kichkina harfda yozilishni boshlaydi. Misol uchun chinozlik. Chinoz kattada, lekin chinozlik kichkinada. Afg'oniston kattada, Afg'oniston kichkinada. Kecha bitta savol berib qoldi. Do'stlik bo'lsa-chi nomi deb-da. Nomi kattada bo'ladi. Do'stliklik bo'ladimi deb savol berishdi-da. Chunki do'stlik tarkibidagi likni o'zi yasama so'z-ku. Mana mana qarab savol berishdi. Do'stlik bo'lsa nima bo'ladi deb savol ich uchratmagan ekanman. Do'stliklik bo'ladimi deb savol berishdi-da. O'ylab qoldim. Menimcha, demak, xulosaki lik qo'shimchasi hamma otlarga ham qo'shilavermaydi. Do'stliklik bo'lmaydi, do'stlikdanman deydi. O'sha boshqa qo'shimcha qo'shilish kerak unga. Demak, bu qoida, hech qayerda qoida yo'q. O'z ona tili shunaqada, matematika emas, nimadir chiqib kelaveradi. Toshkent viloyatining eng qoloq tumani bo'lgan, O'zbekiston bo'yicha ham deyavering. O'zbekiston bo'yicha eng qoloq tuman bo'lgan, eng qoloq o'qituvchini, eng qoloq o'quvchilari ichida ham yangiliklar yaratilishi mumkin. Tushundinglarmi do'stlar? O'shanga o'xshagan do'stliklikdagi demak shunaqa yaratilib qoldi. Tushunarlimi? Kimda savol bor? Savol bo'lsa so'rayman. Savol yo'q bo'lsa bittada qaytarib beraman. Tarixiy sana va bayram nomlari tushunarlik. Birinchisi kattada, keyingisi kichkinada yozilar ekan. Tushundik. Suv havzasi suv inshootlarida tushundik. Suv havzasida bu odamgacha paydo bo'lgan bo'ladi-da. Bu dinozavrlar paytida ham bo'lganda bu narsalar.
su inşaatı deyse, adam aralaşmaz, adam aralaşmasa tabiatta bo'lmaydi. Shuni ham aytmayman. Odam aralashsa yana ta, odam quduq bo'lmaydi odam aralashmaguncha tabiiy holatda. Buloq bo'lishi mumkin. Masalan, chuqurlikdagi qanaqadir buloq bo'lishi mumkin. Lekin aynan yerni u pastigacha kavlab turib, yerni suv qismigacha yetib borish uchun quruqlik qismi kavlanishi kerak-da. Unga inson aralashadi. Kanalda ham tabiiy holatda bo'lmaydi. Masalan, kanal o'sha maxsus qaziladi, katta Farg'ona kanalini eslang. Maxsus qaziladi, qanaqadir xarajat qilinadi. Hovuz ham inson aralashmaguncha bo'lmaydi. Suv ombori ham xuddi damba deydi, boshqacha nomda. Xullas, turdosh ot tushunding, uchta nomi, hozir faoliyat jarayonini bitta yozib beraman. Shaxsotni tushundinga? 7 ta turi bor, buni guruh-guruh qilib yozganman. Qo'llamani ko'rib olasizlar. Lik qo'shimchasini tushundik. Lik qo'shimchasi demak, muhim tomoni joyga qo'shilib, uni agar katta harfda bo'lsa, kichkina harfga o'zgartirib, kichkina harf bo'lsa, kichkina harf bo'yicha bo'laveradi. O'sha shaxsni o'sha joyga tegishliligini bildiradi. Narsotini tushunib oldik, hayvonlar ham narsot ekan, o'rin joy otini tushundik. Bu oson narsalarda do'stlar, o'shaning uchun deb o'tib ketmayman. Buni nima deydi? Otni shunaqa deb o'ylaymanki, men repetitor yordami juda shart emas. O'zi ona tiliga repetitor juda ham shart emas deb o'ylayman. Faqat endi repetitor nima uchun kerak? Orada bitta ikkita tutilib qolgan joylaringda mana qa bo'ladi, bu yo'l o'rgatib turish bo'lsa, o'zi aslida ona, misol uchun men repetitorga borguncha ona tilni mustaqil deyarli o'rganganmanda, repetitorda kamchiliklarimni tekst yuqori bosqichga chiqib qo'yganman deylik. O'zimgacha ma'lum bir bosqich bo'lgan, shunaqa narsa bo'lgan. O'shancha otni tez-tez o'tib ketyapman, shoshilib tezam bo'ladi, o'zi o'tmasa ham bo'laveradi bu narsa. Shuni uyga vazifa berib, testini berib qo'ysam ham bo'laveradi, endi bari dars o'tish kerak. E'tibor beradigan joylari bor-da baribir. Tushundinglar-a? Bitta qaytarib beraymanda, qaytarib bo'ldi-ya? Bo'ldi, qaytarib bo'ldi. Ana shu kim aytdi shu gapni? Ishonishga harakat qilishim kerak. Ha, o'sha gap to'g'ri. Tak, ishonishga harakat qilaman. Tak, faoliyat jarayon, ichimizda ko'pchilik bari haligi-ku, bir marta topshirib ko'ray degan umid bilan yashayapti-ku. Ustoz aytganlari menimcha baribir to'g'ri emas degan shubha bor-ku ko'pchiligimiz. Ko'pchilikda-da mana shu guruhimizda. Ichimizda ham sizda ham topshirib ko'raylik, mayli, avvalo gaplar. Agar shu umid bilan yurgan bo'lsangiz demoqchiman. Faoliyat jarayonlar, qarang do'stlar, fe'lga juda o'xshaydi faoliyat jarayonlari. So'rog'i nima? Nima farqi bor faoliyat jarayon oti bilan fe'lni deydigan bo'lsanglar, ikkalasi ham faoliyat jarayonini bildiradi. Faqat farqi fe'l nima qilyapti? Faoliyat jarayonlari nima so'roqqa javob beradi? Farq shu. Ya'ni, misol uchun qarang. Faoliyat jarayon oti deyilganda ko'z oldingizga birorta narsa predmet emasda jarayon keladi. Misol uchun terim. Terimni hamma bir xil xayollar ayta olmaydi. Terim deganda misol uchun jarayon keladi. Ya'ni hamma bir xil bo'lsa, paxta terayotgan paytda, etagiga solayotgan paytda, traktorlar tashiyotgan paytda, taroziga tortish payti, terim payti keladi. Ya'ni aynan bitta narsa emasda u. Jarayon keladi ko'z oldimizga. Ko'rik, misol uchun tibbiy ko'rigi, o'sha tekshirtirish, ko'zni tekshirtirish, haligi holatda jarayon keladi ko'z oldimizga. Shunga o'xshagan so'z, hashar misol uchun, yesama bo'lmagan, farajaron. Hashar ham bitta narsa emasda u. Hasharni kimdir loy tashayapti, kimdir tom yopyapti, kimdir choy qaynatyapti, kimdir ovqat qilyapti. Shu narsa keladi ko'z oldimizga. Kimdir gul ekyapti. Loygarchilik degan so'z bor do'stlar. Mana shu so'z ko'pchilik qiynaydi. Loygarchilik so'zi ham faoliyat jarayoni oti. Bilib oling bo'ldi. Endi tarkibida jarayon bo'lsa kerak-da. Loygarchilik bo'lgan yomg'ir yoqqan, yog'ish jarayoni, tuproqni bir narsaga aylanish jarayoni, shunga o'xshagan narsa bo'lsa kerak-da. U ham kiradi, yog'ingarchilik ham kiradi. Chunki jarayonda yog'ingarchilik ko'z oldimizga yomg'ir tinmay yoyishi, loy bo'lib ketganligi, odamlar qiynalayotganligi, bitta narsa, masalan, supurg'i desangiz, bitta narsa turadi xayolingizda. Mashina bitta narsa turadi. Bir narsa bo'lsa, xayolga aniq narsa kelaveradi-da. Terimda jarayon keladi tarkibiga. Tushundingizmi? Yong'in. Men ham kiradi. Yong'in ham faoliyat jarayoni emas, jarayon deydi-da. Yong'in o'sha bitta holatdan boshqa tomonga qarab surilyapti-da. Haligi nima deydi? Normal holatdagi narsa kerak emas narsaga aylanib qoladi. Toshqin ham kiradi. Avariya. Avariya halokat. Odamgarchilik ham kiradi. Odamgarchilik ko'z oldimizga nimadir kelyapti-da, kimdir misol uchun kichkina bolaga yiqilganida yordam berayotganligi,
3 olgan paytda paddeshga bugun darsga kelmadi, payshanba ekan deb turib 5 qilib qo'yishi, shunga o'xshagan. Baribir gapirdim, gapirmadim. Yomon topdim-da, lekin nuqtasini latofat. Lekin aytish niyatim bo'lmagan, bir aytib yubordim-da. Bo'lishi mumkin. Lekin odamgarchilik bo'lmasa qo'ymay qo'ya qoladi. Uni o'ziga bog'liqda. Ezmalik bo'lishi mumkin. Ezmalik ham xayolda nimanidir olib, bir narsani maydalab o'tirish, chaqimchilik ham faoliyatdan o'tadi. Nechta ko'p aytdi ketadi. Endi qarang, bo'ldi, keyingi bosqich, keyingi dars ko'tamiz. Ozgina qoldi. Aniqotlar. Va ma'lumotlar bor. Qarang. Aniq va ma'lumot bu nima? Aniqotlar 5 ta sezgi a'zomiz bor. Bu tan bilish, hidlash, ko'rish, eshitish, paypaslash. Ya'ni badanimiz his qilish mumkin bo'lgan narsalarda paypaslash deganda. Demak, yana qaytaraman. Tan bilish, hidlash, ko'rish, eshitish va tepadan qarab, haligidan ish, haligidan past, og'izdan boshlab tepaga burun, tepaga qarab ko'z, yonimizga o'tamiz, va oxirida paypaslashga o'tamiz. Esingizdan chiqmaydi shunda 5 sizga. Ona kun anu paypaslashdi 11 sinfga sizlardanmidi? Sit yo'q degan payt. 11 sinfga dars o'tib kelgan paytda 5 ta sizga a'zomiz deb aytavorardim, har safar. Keyin bir aytaylikchi desam, 5-sini topa olmaymiz, nima ekan desam, keyin internetga kirdik. Google'dan qidirsak paypaslash ekan. Xullas paypaslash ham shu haligi kirar ekan his qilishi. Ana shu bilan bo'lishi mumkin. Misol tan bilish bilan nima bo'lishi mumkin? Ovqat. Shirinlik. Shirinlik. Yo'q, shirinlikni o'ylab ko'ramiz. Shokoladchi. Shokolad bo'lishi mumkin endi. Endi keyin hitlashga bittadan yozib ketaveramiz. Hitni o'zini yozamiz. Ko'rishga, ko'rishga ovqat o'zi ham bo'ladi, eshitishga ovoz. Yoki musiqa va paypaslab ko'rishga manba ovqatdan ko'raveradi. Tushunilaradimi? Ya'ni 5 ta sezgi a'zomizning hammasiga taalluqli bo'lishi shart emas. Bittasiga taalluqli bo'lsa bu aniqotda. Misol uchun mana ovqatni ko'rish mumkin, lekin ovqatni eshitib bo'lmaydi-da. Tushunilar, ovqatni eshitib bo'lmaydi. O'shaning uchun ham 5 tasdan bittasi taalluqli bo'lsa bo'ldi. Endi keyingisi mavhumot nima? Mavhumot bu tasavvurda hosil bo'ladi. Ya'ni sezgi a'zolari muhim emas, unda tasavvur muhim. Misol uchun xayol. Xo'p, xayolni ta'mini bilib bo'lmaydi, hidlab bo'lmaydi, ko'rib bo'lmaydi xayolni, eshitib bo'lmaydi va paypaslab ko'rib bo'lmaydi. Tushundinglarmi? Quvonch bo'lishi mumkin, tuyg'ular xullas. Quvonch bo'lishi mumkin. Nimaga? Aql bo'lishi mumkin. Qani dedi aql anaqot bo'lganda edi. Misol uchun u baholash ham shart, menimcha maktablar bo'lmasdi yo, shunaqa bo'ldi yo, bo'larmidi? Misol uchun ko'rib turib, endi yalab ko'rib, hidlab ko'rib, o'quvchini hidlab ko'rib, o'qituvchilarda hidlab ko'rib, sen bahoing to'g'ri, bahoing o'chib turib, namuncha aqlsizsan deb turib, misol uchun g'alati o'qib qoladi. Keyingisi Go'zallik bo'ladi. Go'zallikdan aniq tushunchasi yo'q. Chunki go'zallik degan misol atirgulni olaylik. Atirgul kim uchundir go'zallik belgisi, kim uchundir? Misol uchun yoqimsizlik belgisi bo'lishi mumkin. Yoki chiroyli mana misol uchun mana bu narsa go'zallik bo'lishi mumkin. Kim uchundir mana bu devor? Kim uchundir bu bachkanalik? Ya'ni nisbiy tushunchada go'zallik, aniq narsa go'zallikdan aniq nomi yo'qda. Tushunizmi? Yoki kimdir bayrog'imiz yoqishi mumkin, go'zallik belgisi bo'lishi kimgadir yoqmasligi mumkin. Tushunizmi? Mana shu narsa go'zallik nisbiy tushuncha bo'lgani uchun mavhumga olinadi. Qorbobo? Mavhum. Chunki qorbobaning asli qorbobosi yo'q. Qor qiz ham xuddi shunaqa, yalmog'iz ham xuddi shunaqa. Devchi. Xo'p, dinimizda jinlar borligi ishonasizlarmi? Jin nima bo'ladi unda? Jin bor mahum bo'lsa, yana o'sha masalada din nuqtai nazardan ishonamiz. Bu jin rostdan bor narsa. Odam ichiga kirib olish holatlari, boshqa narsalar rostdan bor. Din Qur'onda ham yozilgan, boshqa manbalarda ham bor. Ko'rgan o'zining ko'zi bilan ba'zilar. Lekin fan nuqtai nazardan uni tahlil qiladigan bo'lsak, jinni ta'mini bilib bo'lmaydi, uni hidlab bo'lmaydi. Misol, hidlab turman, uyda jin bor ekan, chiqib ketaylik deb aytib bo'lmaydi. Ko'rib bo'lmaydi jinni, eshitib bo'lmaydi va paypaslab ko'rib bo'lmaydi. Bo'l, mana shu 5 taga to'g'ri kelmasa, u ma'lumot qiladi. Savolmi? Ha, bo'lmasa shey. Chunki yo'qda u. Bo'lmasa shey yo'qda. Shunday bo'ladi. Anuncha.
Kino da bu. Şahrazoda Asanova gene geldi. Asanova direkt. Şahrazoda? Bu ismi ko? Şunaqa ertak etib yozib qo'ygan ekan-da. Yo'q, qarang, bunday narsada. U qizmi? Qiz anaqa. Bo'ldi, uni ismi faqat kichkina harflardagilarda o'zi. Shahrazoda, afandi, u bizga qiziq emas. Afandi odammi? Bo'ldi, afandi betga kirgizib bo'lmaydi aniq yoki mafhumga. Afandi bu aniq. Shu odamda. Ha? Ajdarho mafhum, chunki uni yo'q shekilda, yo'q bormi? Dinozavr aniq. Dinozavr aniq qolsa, chunki yo'q, lekin Dinozavr Bir de organişken olsun da şu an. Suyuklar. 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 Fan çıkarttığını tasdiklenen narsalar. Turlar ne olmuyor ki? Suyuklar. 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 Su parisini, ben şu etken çıkarttım bir soru bize geri. Su parisini, ya acinanı kovursası, bir nasıl bir nasıl çıkmayın da. En doğru bulmak şu şey çıkarttım. Tamam mı? Yani kapırası da neyse. Yakışı mı anlaşılırsa? Tak, böyle de yani 99% dersimiz tügedi. Fakat bir tık dersen otobüsten böyle. Lugavi şekillerin vazifesini miydi? Yani biz o'rganadik, so'zga qo'shimcha ma'no beradi va so'z yasovchi bilan sintaktik bo'lmagani bo'ladi. Aynan otni lug'aviylarini aytib ketaman. Ko'plik bor. Ko'plik nima bilan bog'liq? La, faqat la, boshqa narsa yo'q. Faqat ba'zi otlar borki, qarang do'stlar. O'zi birlikda turadi, turishi. Tarkibi ko'plik bo'ladi. Xalq, poda, tuda degan so'zlar o'zi birlikda, lekin ma'no jamoat bo'lishi mumkin. Tarkibi ko'plik bo'ladi. Shunday deb guruh misol uchun hech qachon bitta odam guruh bo'la olmaydi. Auditoriya to'plam. Yo, auditoriya kulda deganda u metonimiya ma'noda ko'chgan uchunda auditoriya bu xona deganida. Agar auditoriyani ham biz olsak, xonani ham olishimizga to'g'ri keladi. Mana misol uchun podani aynan odamlarga nisbatan yoki to'dan nisbatan qo'llash mumkin-da shu ma'noda. Erkinlash bor. Qo'shimchalarni shart emas menimcha. Va uchinchisi kichraytirish bor. Kichraytirishga cha bor edi, chok, chak bor edi. Kelinchakdagi chakda biz erkalashmas, kichraytirishga olgandik, chunki kelinchakda erkalashish ma'nosi yo'q debdi. Kelinni kichkinasi deganda harakat tasmas degan. Erkalashni bilamiz, endi misol uchun gina qo'shim qizgina bo'lishi mumkin, toy uka toy bo'lishi mumkin, xon aka xon bo'lishi mumkin, salim salim jon bo'lishi mumkin. Erkalashda bitta tomoni bor, do'stlar. Ana bu so'zlar kirish imtihonlarida boshqa joylar tushib qolishi mumkin-da. Chunki xadovoy deydi eng ko'p tushadi. Turg'unoy bilan Tursunoy. Har safar shuni esimga kelgan paytda aytib ketaman. Turg'unoy bilan Tursunoyda oy degan erkalar shaklida, to'g'rimi? Xo'p, o'shanda u Turg'un degan o'g'il bola bormi, yo'qmi? Bor. Tursunchi. Demak, Tursunni biz erkalab Tursunoy deymiz. Yoki Tursunoyda asl Tursun bo'lgan, keyin Tursunoyga aylangan desin. Juda muammoli narsani kirgizishgan maktab darsligiga. O'g'lay bor. Ha? Boy bo'yicha bo'lgan mektubga qo'shchi mana ekan. Yo, meni fikrimcha, bu yerda buni tanqidga ajratmaslik qatoriga berish kerak edi-da. Buni erkalash shakliga berib qo'yishgan. Men o'zimcha o'ylamayapman buni. O'sha manbalarda berilgan Turg'unoy bilan Tursun. Bunday o'ylab qarasam, Turg'unoy Tursun o'g'il bo'lani ismi-ku. Lekin nima demoqchiman? Ancha fikrlarimiz kengayib qoldi. Ertasiga misol uchun kirish imtihonida erkalash shakllari ishtirok etgan javobni toping desa, bekor aytmayman-da. Turg'unoy bilan Tursunoy ishtirok etsa, oling demoqchiman. Bizni ustozimiz aytardi-da. Qiz bolamiz. Men ham sen tomonman, bir narsa demayapman. Bu tortishadigan odam yo'q bizda. Ya bo'ldi, o'tlama. Xo'p, shundaylarga do'stlar, mana shu joyda to'xtaymiz. Ertaga kirish imtihonida tushib qolsa demoqchiman-da, kalalaringiz ishlab ketib zo'r bo'lib ketsalaringiz, kelajakda umidim bor dedim-ku. Agar shu umidlarimiz ro'yobga chiqib, falokat bosib chiqib qolsa, bitta Turg'unoy bilan Tursunoyni ko'rib turib, "Ey, bu Turg'un o'g'il bolanisimi, meni chalatyapti" deb yurmang. U o'zlari chalig'iga berib qo'yishgan, shuni olamiz biz. Bizning ustozimiz aytardi-da,
o'qishga kirish uchun sutni qoradib, agar darslikda yozib qo'ygan bo'lsa, muallifam tan olib turgan bo'lsa, ha, yetta xato bo'lib qoldi, uzr, oqni o'rniga qora yozib qo'yibman desa ham, mak kirish imtihonida sen qora javob bersang, to'g'ri berishadi javob. Tushundingizmi? Yana qaytaraman. Maqsadimiz ona tilini mukammal o'rganish emas. Maqsadimiz o'qishga kirish uchun 30 daqiqa yetish. Maksimum iloji boricha. Ha, men buni ma'mur so'z taklif qilgan. Barchinoylik kirgizish kerak buningcha. Chunki barchining ismi bor-da qizlarning ismi. Barchin o'g'il bolaning ismi qo'yilmaydi. Hech qachon. Uni o'rniga shuni qo'yishganda muammo hal bo'ladi. Ana ismi ham bo'lyapti. Dadaxon degan. Shunda xonimni otashib dadaxon modan. Dadaga ism. Yo'q, yana qaytaryapman. Bu ismlar yana ona tillarini umumiy tahliliga ketyapsizlar-da. Dadaxonda qo'llanmada bermaganda, mana bu narsalar berilgan. Tushunibsizlar? Hozir agar tahlil qilsak, shuni o'zi bo'yicha kechgacha hozir tahlil qilamiz. Bitta narsa bo'yicha. Bizda aytilibdi, mana qarang, ona tiliga tushunib olingda, ona tilini deyarli faktik iloji yo'q to'liq o'rganishdir. Misol uchun bizda aytardi-da, tushunib oling deb, ona tilini mukammal o'rgandim degan narsa yo'q. Men sizni ma'lum bir chegara ikkinchisi uslubi. Do'stlar e'tibor qiling, grammatik ko'plikda muhim men do'stlar har doim sizdan talab qilaman, o'qima. Ichki majburlayman, lekin darsga qarab qilmanglar. Juda qattiq xafa qilib qo'yaman. Itmasizlar-ku do'stlar, bu ko'plik ikki xil bo'ladi-da, grammatik bilan uslubiy ko'plik bo'ladi. Grammatik ko'plikda rostdan sanash mumkin. Misol uchun odamlar, davlatlar, daftarlar, ruchkalar, mevalar, buni sanab sanash mumkin. Sanash mumkin bo'lmagan narsalarga ham lar qo'shiladi-da, u uslubiy ko'plikka, uni turlari ko'p. Misol uchun ayrimlarini yozib beraman, hammasi shart emas. Misol uchun insonning yakka va juft a'zolariga qo'shilgan lar qo'shimchasi kuchaytirish beradi. Misol uchun mana boshlarim og'rib ketdi deb aytamiz. Boshlarim og'rib ketdi. Yoki bellarim toliqdi deb qolamiz. Yoki ko'zlarim toliqdi deymiz. Ko'zlarim e'tibor qiling do'stlar. Endi tushundik, bellar bilan boshlar bitta bo'ladi. U misol uchun lar qo'shimchasini qo'shsa ikkita bel, ikkita ko'z. Undan nega insonning juft a'zolari ham grammatik ko'plikka kirmaydi? Sanash mumkin-ku, birinchi, ikkinchi ko'z, bitta, ikkita ko'z deyish to'g'ri, ikkita ko'z deb aytish mumkin, lekin birinchi, ikkinchi ko'z deb bo'lmaydi uni. Birinchi ko'zimiz bu, ikkinchi ko'zimiz bu degan narsa yo'q. Chap va o'ng ko'z bor. Ya'ni uni sanash mumkin emas. Tushundingizmi do'stlar? O'shaning uchun ham yoki oyoqlarim og'rib ketdi, qo'llarim og'rib ketdi, quloqlarim sovqatdi deyish ham aslida qulog'im sovqatdi desang ham qaysi biri deb so'ramaydi-da, kelasam sovqatdi, sovqatgandan keyin. Qo'lim og'riyapti desang, to'g'ri qaysi birini deb so'rash mumkin, o'shanda ham nechinchisi deb so'ramaydi. Tushundingizmi do'stlar? O'shaning uchun ham lar qo'shimchasi uslubiy ma'noni beradi, ya'ni ko'plikni emas-ku, boshqa ma'noni berib qo'yadi. Keyingisi hurmat ma'nosi bor. Dadamlar, opamlar kelishdi, akamlar kelishdi bo'lishi mumkin. Bunaqa dadamlarda aniqroq ko'rinadi. Endi hech kimda dada ikkita bo'lmaydi. Dadamlar bo'ladigan bo'lsa, bu o'z-o'zidan hurmat ma'nosini o'tadi. Tushundinglar? Keyingisi bor. Xo'p, aligilar sanalmaydigan narsalar bor. Suv, benzin, shakar, qum, shunaqa narsalar bor. Bunaqa so'zlarning muhim tomoni shundaki, o'sha narsani turini va navini xilini bildiradi. Tur va navini xilini. Misol uchun olishingiz mumkin. Qanaqa suvlaringiz bor deydigan bo'lsangiz, demak turli xil Coca, Fanta, Pepsi bir narsalar tushunishim turbana. Yoki qanaqa shakarlaringiz bor deydigan bo'lsangiz, o'sha shakarda bitta, ikkita, uchta shakarim bor demaydi. Balki o'sha nima qimmat shakar, arzonroq shakar yoki o'ta arzon shakar bo'lishi mumkin. Turi navi xilini. Va keyingi holatda, misol uchun o'zi bitta joy bo'lib turgan bo'lsa, unga lar qo'shiladigan bo'lsa, u va o'shaning atroflaridagi ma'noni bildiradi. Misol uchun mazachollar obod bo'ldi bo'lsa, o'zi mirzachol bitta Mirzachol va uning atroflari degan ma'noni ifodalaydi. Oxirgisini aytdim, uslubiy ko'plikni shu bilan tugatamiz. Qarang, misol uchun bugun jasminalar birinchi o'tirgan uchun jasminalar kelishdi. Qarang do'stlar, bugun jasminalarning guruhida dars bo'ldi deb aytsak, qarang, jasminalar guruhida dars bo'ldi desa, agar jasmina so'zi kichkina harfda yozilgan bo'lsa, jasmina va uning guruhdoshlari degan ma'noni ifodalaydi. Ya'ni bitta guruhda faqat jasminalardan iborat ekanligini hali tushunilmaydi-da. Agar jasmina so'zi katta harfda yozilsa, rostdan ham o'sha guruhda faqat jasminalar yig'ilganligini bildiradi. Tushundingizmi? Mana shu tomonini bilib oling. Bu turli xil manbalarda turli xil beriladi. Ba'zilarida kattada, ba'zilarida kichikda ham men aytayotgan ma'no ikkala ma'nosi ham tashlanaveradi. O'zi testdan ko'rinib turadi. Shunisini ham inobatga olib qo'yasizlar lekin. Manbalarda har xillik bor.
Ya'ni ba'zida katta harfda yozilgan bo'lsa ham, ikkalasini birlashtiruvchi jihati bor, umumlashtirishni beradi bu. Tushundingizmi? Umumlashtirish. Misol uchun Zulfiya xonimlarga mukofotlar topshirildi bo'lsa, ikkita birorta qizning ismi Zulfiya bo'lmasligi mumkin, lekin Zulfiya xonim deganda o'sha nima bo'ladi? O'shanga taalluqli bo'lgan umumiylik bor ularda, birlashtirib turuvchi jihatda. Tushundingizmi? Bitta qaytarib berib bu tugatamiz. Faol jarayonni tushunmadik. Nima so'roqqa javob bo'lar ekan? Fe'lga juda o'xshaydi tarkibi, lekin so'rog'i otni so'rog'i. Aniq otlar, ana 5 ta sezgini tushunmadik. Mavhum tasavvurda hosil bo'ladi dedik. Lug'aviyda mana bu qismlar ko'p. Grammatiklarda ham shunday grammatik sanash mumkin. Uslubiyda sanalmaydi, xullas, u boshqa ma'noga o'tib qoladi. Turg'unoy bilan Tursunoy kirish imtihonida tushib qolsa, bemalol oy qo'shimchasi erkalashtirib olasizlar. Dada xonini bir narsa dedilar, ular menga tushmaydi ular. Tushish ehtimoli kam. Shu obrazni kerak emas, lekin qo'shilib qaratib qoladi degan ma'noda. Yo, mana qara. Dadaxondagi xonda kirmaydi deb aytayapmiz biz. Shundoq, chunki dada degan ism yo'qda. Lekin dada degan ism ham bor-da. Opajon degani bor, ustoz. Qo'shnimiz. Menimcha dada degan ism bor bari. Dadajon, dadaxonda olish mumkin. Yo, u masalada emas. Mana bu joyda aliga almashib qolyapti. Tushunyapsizmi? O'g'il bola qiz bolaligiga almashib qolyapti. Tursun o'g'il bola edi, u qiz bolaga aylandi. Dadada dadaligi endi u hech kim ayol kishiga dada demaydi-ku, misol uchun aniq ko'rinib turgan narsa. O'sha masala ham bor-da, sal chuqurroq kirsa deganda. Men kes chiqarib beraman.